Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Biz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 5 tashabbusiga bag'ishlangan tizimli ko'rsatuvlarimiz davom ettiramiz va bizning bugungi ko'rsatuvimiz 3-chi tashabbus aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etish borasida amalga oshirilayotgan ishlarni birgalikda muhokama qilamiz va studiyamizga shu maqsadda O'zbekistonning IT texnologiyalar borasidagi eng ilg'or yigitlarining eng nima deydi salmoqli yoki ko'zga ko'ringan kashfiyotlari bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, biz har galgidek to'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Bizni O'zbekiston tele va radio kanallari orqali kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bugungi mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savol, taklif, mulohazalar bilan ekranlaringizda aks etayotgan elektron belgi munosabat top show manziliga Telegram messenjeri orqali hamda studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Bugun ham har galgidek ekranlaringizda aks etayotgan so'rovnoma bilan keng aholi vakillariga murojaat qilyapmiz. Endi 5 tashabbus doirasida 3-chi tashabbus aynan ta'lim muassasalarida birinchi navbatda oliy ta'limda maktabda joriy qilinishi belgilangan. Shu ma'noda ta'lim muassasangiz kompyuter texnologiyalari bilan to'liq ta'minlanganmi degan mazmunda savol bilan murojaat qilyapsiz. Bunga ha yoki yo'q deb javob berishingiz mumkin. So'rovnomada faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz, kutib qolamiz. Chunki ko'pincha bizga telefon qilishadi, kompyuter bor, ishlamaydi, kompyuter nomiga qo'yilgan. Biz haqiqiy bugun shaffof xalq tomonidan, o'quvchi va o'qituvchilar tomonidan berilgan javoblarni guvohi bo'lamiz. Endi har galgidek ko'rsatuvimiz shu kunni eng dolzarb mavzusidan boshlaymiz. Bu mavzu biz bugun muhokama qilinadigan mavzu bilan chambarchas bog'liq. Ya'ni bugun 5-avgust kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Davlat test markazi boshqarma boshlig'i Ra'no Barno Rajab ishtirokida test sinovlari to'g'risida navbatdagi brifing bo'lib o'tdi. Bu yerda ma'lumotlar keltirilgan, faqat bizni bir tashvishga soladigan ma'lumotlari ham bor. Barno Rajabovning ta'kidlashicha, taqiqlangan vositalarni hududga olib kirishga va imtihon vaqtida ishlatishga urinayotganlar soni avvalgi yillarga nisbatan ancha kam. Ammo abituriyentlar tomonidan bunday holatlarni bajarishga harakat qilayotganlar hamon kuzatilmoqda. Qarangki, endi mayli shu gapni ham aytish kerak, bu rasmiy ma'lumot. Hojatxonaga kirib qaytayotgan paytda turli shpargalka va telefonlar bilan qo'lga tushayotgan yoshlar ham afsuski bor. Bunday manzaralarga o'z vaqtida barham berilyapti deb aytilgan. Hozirgina biz suhbatlashganda siz bilan smart ko'zoynaklar, quloqni ichiga operatsiya orqali o'rnatiladigan qandaydir aloqa vositalari va siz aytdingizki, hatto hozir aqlli ko'zni ichiga taqadigan nima dedingiz? Linzalar bor. Korrupsionerlar yoshlarimizni ana shundan foydalanishga da'vat qilyapti. Qisman mana shunga izoh berib o'tsak, u shpargalkalar sizlar talaba hamma narsani bilasizlar. Hojatxonada osmondan tushib qolmasa kerak, telefonlar qayerdan paydo bo'lib qoladi? Kirishda tekshirilyapti. Radarlar orqali hali tekshiradi-ku endi, lekin birdaniga shu narsalar bu biz aytganimiz yo'q, bu davlat test markazining vakili, rahbar aytyapti. Endi texnologiya rivojlangan sari, masalan, oddiy oladigan bo'lsak, gayilarni ham oladigan bo'lsak, ular radarlardan foydalanishgan va radarlardan keyin antiradar chiqdi. Antiradardan keyin yana boshqacha qurilmalar. Texnologiya rivojlangan sari qarama-qarshiliklar ham o'z navbatida rivojlanib boraveradi. Bu IT texnologiya. IT texnologiyada. IT texnologiyada umuman olganda bizda ham mana shunday test sinovlari paytida biz ham texnologiyalarimizni o'zimizda O'zbekistonimizni rivojlantirmas ekanmiz, biz ham orqada qolib ketishimiz mumkin. Shuning uchun har daqiqa, har vaqt g'animat, o'z bu bilimlarimizni o'stirishda davom ettirishimiz kerak umuman yoshlarimiz. Endi imtihon paytlarida siz aytib o'tganingizdek, hali buni to'liq tatbiq qilishmagan linzalarni, lekin hozir nanotexnologiyalar, ya'ni juda mikro nanotexnologiyalar rivojlanib borgan sari linzaga bu hamma mikroskemalarni joylashtirish imkoniyatiga ega bo'linyapti hozir. Hozir mana ko'rsatuvda oldin bahs bo'ldi, chunki bu yo'l bilan o'qishga kiradigan bolalar bular O'zbekistonni kelajagiga qarshi xizmat qiladi, chunki 18 yashar bola hayotini shundan boshlasa, u kelajakda O'zbekistonni ham xuddi shu ahvolga tushiradi. U quloqqa qo'yadiganini ham ta'riflab bersalaring, operatsiya qilib mana Nilufar Abduvohidova, Vohidova aytdi, o'zimizda hamkasbimiz, uni hatto elektron vositalar bilan ham aniqlab bo'lmasa ekan. Shunga sizlar endi IT texnologiya vakillari izoh berib o'tsalaring, marhamat.
Çünkü hamma bunu bilsin. O nega tekshirganda ishlamaydi? İşlemezliğine sababı şundaki, o kulak operasyonu yapıp ornatılgenden keyin o ochiq holatda turadi da. Ochiq holatda turganda da ma'lum vaqtdan keyin u imtihonga kirganidan keyin biron tanishi yoki do'sti orqali uzoq masofadan turib yoqib qo'yish imkoniyati bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa o'zida taymeri bo'lishi mumkin. Yoqilganidan keyin ishlaydi. Ochiq holatda esa u o'zida elektr impuls chiqarmaydi. O'sha paytda bizni tekshiradigan qurilmalarimiz uni aniqlay olmaydi. Demak, bu mishmish emas, haqiqat desak bo'ladimi? Chunki talabalar, chunki texnika rivojlanib boryapti-da, bolalar o'zini imkoniyatini o'shanda sinab ko'ryapti-da. Bilimiga ishonchsizlikmi yo boshqa narsami bilmadi. Lekin bu texnikani rivojlanganligini ko'rsatib beradi va bu yerda bizdagi tekshiruvchi qurilmalarning hali ojizligini ham ko'rsatib beradi. Yo, bular kelajakda kim bo'lib yetishadi? Shu yo'l bilan o'qishga kirsa, sizlarga o'xshab bir texnologiya yaratadimi keyin? Yoki bularning ham qandaydir ijobiy tomoni bormi? Endi yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Marhamat, kim qo'shimcha qilmoqchi bo'lsa, marhamat. Bill Gates o'sha 15 yoshida, 15 yoshida o'sha maktabida shunaqa katta baza ma'lumotlarni bazasini buzib kiradi. Bilgiz. O'shani o'ziga buni maktabdan haydamaydi. Balki buni qobiliyati bor ekan deb turib, uni to'g'ri yo'naltirgan holatda unga o'sha programmalar bilan shug'ullanish uchun imkoniyat yaratadi. Shuni aytmoqchi edim, agar shu bola o'ziga linzani ixtiro qilib qanday quloq ixtiro qilib agar kiradigan bo'lsa, korrupsiya imtihoni kirsa ham bo'ladi, mayli, agar operatsiya qilar ekan. Bu nihoyatda tahlikali narsa, chunki bizni yoshlar aynan shu yo'l bilan o'qishga kirishga urinayotgan bo'lsa, bu bizni xursand qilmaslik kerak. To'g'ri. Chunki o'z kuchi bilan kirishga, o'z kuchi bilan, demak, o'sha Abduqodir Toshqulov senatorimiz Termiz davlat universitetining rektori juda achchiq gap aytdi. Biz nafaqat korrupsiyani ta'lim sohasiga olib kirdik, balkim yoshlarni ham shu korrupsiyaga o'rgatdik. Mana naqadar achinarli holat, shuncha tekshiruvlarga qaramasdan har kuni qo'lga tushyapti, har kuni. Yana bir yechim to'g'risida aytsam bo'ladimi? Marhamat. Masalan, chet elga qaraydigan bo'lsak, rivojlangan mamlakatlar bu yo'llarga qanday qaraydi? Imtihonlar ularniki o'ziga yarasha murakkabligi bor, lekin imtihonga kirgandan keyin asosiy o'qishda boshlanadi. Ya'ni o'qishda o'qiyotgan paytda semestrlardan o'ta olmasligi. Ya'ni marhamat o'qi deydi, pulini to'la deydi, o'qiydi, aynan semestrdan yiqilaveradi. O'sha semestrda, ya'ni o'qituvchilarni, kadrlarni o'sha sessiyada yiqilishadi. O'sh bu esa ularga o'qishga kirish oson, o'qish qiyin demoqchi. O'qish qiyin. Bizda ham xuddi shunday o'qishi bu kirgandan keyingi darajani ham ko'tarishimiz kerak yuqori. Hech kim shunchaki diplom olib chiqib ketmasin. Yo'q, shunchaki diplom olib chiqib ketish kerak emas. Marhamat, shu dolzarb mavzuga. Shakar imtihonlarni osonlashtirish kerak deyamiz, to'g'ri, lekin baribir sessiyalarda ham uni kuzatishimiz mumkin. Ya'ni quloqqa operatsiya orqali joylashtirilgan qurilmamiz uchib turgan paytida o'zidan to'lqin uzatmaydi-da. Ya'ni bizning datchiklarimiz to'lqin evaziga ishlaydi, ko'p sensorlarimiz. Endi oraliq imtihosdan foydalanish emas, yo'q, to'lqin o'zidan to'lqin chiqaradi-da. Uni biz ko'rmaymiz. 400 bilan 760 nanometr oralig'ida bo'ladi. O'sha to'lqinni kuzatuvchi inson bizni datchiklarimiz sezmaydi-ku. O'shaning uchun uni sezadigan datchiklar, ya'ni o'chirib qo'yganiki sezmaydi. O'shani masalan qora rang bo'lishi mumkin yoki oq rang bo'lishi mumkin. Ranglar har doim to'lqin chiqaradi, demoqchiman. Datchiklarimizni ranglarni to'lqinini ham o'qiydigan qilishimiz kerak. O'shanda biz qurilmamiz o'chiq turganda ham topa olamiz. Albatta, uni rivojlantirish uchun harakat qilishimiz kerak, o'qishimiz kerak. Ya'ni sessiyalarda ham haqiqat bo'ladi o'shanda, menimcha. Hozir endi sessiyalarda ham haqiqat. Endi aziz yoshlar, siz yangi avlod vakillarisiz. Mana tarixda birinchi marta bu 2-chi yil bu prezidentimizning siyosiy irodasi tufayli oldin ham qilinsa bo'lardi. Lekin bunga e'tibor berilmay, yumshoq qilib 2-chi marta adolatli va shaffof o'tayapti, urinishlar bartaraf qilinyapti. Minglab bola kelmayotgani ham bejiz emas. Haddi sig'mayotgandir. Birovni o'rniga kirmoqchi bo'lsa qo'rqayotgandir. Biz buni sababini aytmaymiz. Endi siz yangi avlod sifatida muammolarni ochiq o'rtaga tashlab, ularni yechishga qat'iy bel bog'lashlaring kerak. O'z kelajaklaringni o'z qo'llaring bilan yaratish kerak. Tamom. Endi qaynatam menga mebel olib bermadi deb arazlab yuradigan vaqti o'tib ketdi, do'stim. Marhamat. To'g'ri fikr bildirdingiz. Masalan, biz yoshmiz, to'g'risi, o'zimiz yoshmiz, qilishimiz kerak degan so'z, kerak degan so'zni o'zi bir
xijolatchilik, to'g'ri. To'g'ri aytasiz. Qilaman degan bir oldimizga planka qo'yishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Avvalambor Muhammad Al-Xorizmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti 2-bosqich magistrantimi? Bitta masalan, hozir mana shu jarayonda o'zimizda shaffoflik ta'minlashda bitta narsa urg'u berish kerak. Masalan, bizda 2017-yil adashmasam biometrik ma'lumotlarni o'qish tizimi ishlab chiqilgan va bu respublikaga joriy qilindi. To'g'ri. Masalan, mana bitta yechim. Bular aytayotgan o'sha quloqchin yo boshqa texnologiyalar, zamonaviy nanotexnologiyalarni oldini olish bu chet eldan kirish ular uchun plus, to'g'risi. Chunki ular olib kiryapti va ular mahsulotini sotyapti va shuning uchun biz Belarusiyaga qaraymiz, Koreyaga qaraymiz, texnologiya rivojlangan davlat deymiz. Lekin ularni asosiy rivojlanish bizaga mahsulotini o'tkazyapti. Qanday yo'l bo'ladi? Iste'molchi bo'lib qolayapmiz. Biz undan qanday foydalanyapmiz? Misol uchun, nimaga biz o'shanaqa texnologiyani ishlab chiqarib, o'zimizda qo'llamaymiz? Bitta masala, ikkinchi masala. Xo'p, endi shu savolga javob berib keting. Nima uchun? Nimaga o'zimizda ishlab chiqarmayapmiz? Yuqorida do'stimiz to'g'ri ta'kidladi. Bizada bitta narsa bor. Bizada o'qishga kirish eng yuqori cho'qqi, pik nuqtasi deymiz, keyin tushish boshlanadi. Juda ko'p talabalarda shunaqa holat kuzatiladi. Robert Kiyosakining kitobida o'qigandim, bitta joyi bor. Ta'lim berishning asosiy maqsadi bu talabalarni fanlarni yodlatish emas, har birini iqtidorini yuzaga chiqarish degan gapi bor. Biz ta'lim sohasida ularni qanaqa kirgani bilan emas, ularni qanday qilib bitirganiga urg'u berishimiz kerak. Yaqinda masalan, o'zimizni kompyuter injiniering fakultetiga bitta talabamiz o'qishga kiribdi. Hali to'g'risi o'zim ko'rganim yo'q. Lekin 90 ta savoldan 89 tasini to'g'ri topgan. 90 ta savoldan 80 rekord natija. 100%. 1.1 ball yetmagan. O'shanaqa talabalar kirib kelyapti o'zimizga. Bugun hozir universitetimizdan 20 ta talaba hozir Germaniyaga ayni vaqtda uchib ketyapti. Mana shunaqa biz ko'proq o'rgansa, o'zimiz ham chet elda bo'lib keldik, ko'rib keldik. Ularda ham ustunlik jihati yo'q. Bizda faqat siz shaxsan bordingizmi? Labay. Siz o'zingiz ham bordingiz? O'zim borib, o'zim ko'rib keldim. Xo'p, nega masalan bir yosh sifatida xuddi sizni qoniqtiradigan ta'lim tizimini bizada sizlar yoshlarni qoniqtiradigan o'qituvchilar emas, kelajak sizlarniki. Biz endi orqadagi avlod, kelajakka sizlar intilasizlar. Nima xalaqit beryapti? Ochiq-oshkora faqat. Bitta narsa bor. Bu joyda to'qnashuv vujudga kelyapti. Masalan, sizlar, siz sanoat asrida ta'lim olgan va sanoat asrida o'sgan yosh insonsizlar. To'g'ri. Biz axborot texnologiyalari asrida tug'ilgan va o'sha davrda o'sayotgan yoshlarmiz. Xohlaymizmi, yo'qmi? Men 2-chi kurs talabasiman, lekin hozirga kelayotgan 1-chi kurs bakalavr talabasi mendan kuchli. Chunki u muhitda mendan juda yosh kirdi va miyasi juda tez qabul qilyapti. Va yechim biz har doim mana shu ko'rsatuvlarda jurnalistlar, gumanitar sohaning vakillari deyman, juda ham muammoni o'rtaga tashlaydi, lekin yechimni hech kim bera olmaydi. Biz mana shu o'tirgan auditoriya yoshlar, masalan, yechim berish kerak. Bizada bitta narsa bo'lgan edi, 2014-yil internet yomon degan narsani shunchalik uqtirardi, xuddi internetga kirish bu san terrorist bo'lib ketding, san mafkuraviy buzilding degan tushunchani bizga singdirib tashlagandi. Biz nima qildik? Biz o'zimiz TATUda internet telekanal loyihasini olib chiqdik. Hozir juda ham ko'p eshityapsiz, internet telekanal har xil tashkilotlar o'zini media markazlarida internet telekanallarni rivojlantirmoqda va media ko'rinishda ijtimoiy tarmoqlarga odamlarga bermoqda. Misol uchun, biz ham ularga qo'shilib, ijtimoiy tarmoq yomon, YouTube yomon, Movie yomon deb ko'rsataversak, muammoni bizada unga ishtiyoq oshib boraveradi. Biz har bittamiz agar nima deydi, imkoniyat yo'q deyish, bizada bitta narsa bor, uzr, muammoni har doim kimgadir yuklaymiz, davlat rahbarlariga, vazirlikka, universitetga, o'qituvchilarga. Lekin kelajak bizniki. Hamma aybdor, faqat o'zimiz aybdor. Kelajak bizniki-ku, to'g'risi. Agar kelajak, biz ham kelajakda farzandli bo'lamiz. Biz ham keyin farzandimiz aybini bizga to'nkaydimi? Biz ota-onamizga ag'darsak yoki vazirlikka ag'darsak, men aytmoqchiman, har bitta oliy ta'lim muassasasi yoki har bitta tashkilot, prezidentimiz bekorga mana shu tashabbusini o'rtaga tashlamadi. To'g'ri aytasiz. Chunki ota-onalar sanoat asrida ulg'aygan, ular texnologiya farzandini dasturchi, mobil ilova yaratuvchi yoki sun'iy intellekt yoki bulutli texnologiya bilan ishlovchi mutaxassis sifatida ko'rmaydi. Tasavvur qila olmaydi. Ular yurist sifatida ko'radi. To'g'ri, kerak, lekin ayni damda bizga har safar so'rov keladi. Katta-katta tashkilotlardan so'rov keladi. 15 million, 16 million, 40 milliongacha oylik beraman degan bulutli texnologiya, sun'iy intellektdan, misol uchun Karzinkadan keladi, Klikdan kechagina chiqdi. 15 dan ziyod mutaxassis so'rayapti. Misol uchun aytmoqchiman. Shu bormisizlar-da? Sizlar mana 5 yil o'qiyapsizlar. Bitta ilon berdik, 100 dan ziyod TATU talabalari 2-3 kurs. Ular aytayapti, o'qishdan tashqari ishlasa ham mayli deyapti. Aynan soat, masalan, ertalabdan kechgacha ishlash degan tushunchani qo'yib qo'ygani yo'q ular o'zlariga. Ya'ni masofaviy ishlasang ham mumkin deyapti senga. Ular ko'rmasa ham pul bermoqchi, ishlasa bo'ldi. Ular aytgan talabni qondirsa bo'ldi. Va biz masalan,
ishga olib, yoki jurnalistlarga, yoki vazirlik mutasaddilariga, yoki oliy ta'lim o'qituvchilariga hamma narsani yuklaversak, biz hech narsa o'rganmasak, biz ham ulardek bo'lamiz kelajakda. Xo'p, rahmat. Sizga savolim bo'ladi, faqat buni reklamadan keyin javob berasiz. Mana siz chet elni ko'rdingiz, o'zingiz fidoi, intiluvchan ko'rinib turibdi. Yangi avlod vakilisiz. Hozirgi ta'lim tizimi, bu rektoratni tanqid qilish emas, umuman o'quv dasturlari sizga o'xshagan ilg'or yoshlarni talabiga javob beradimi yo siz masalan eng rivojlangan o'sha borib orzu qilgan mamlakatlardagi ta'lim tizimiga darajasiga ko'tarish lozim deb o'ylaysizmi? Qayerda kamchilik bo'lyapti? Nimaga bizda bitirgan minglab, yuz minglab bolalar hozir zamon talabiga javob bermay qo'yadi? Marhamat, telekanalda O'zbekiston Telekanali. Marhamat, bu borada yana qanaqa fikr bor? Maqsad bitta, axborot texnologiyalarini joriy qilish va O'zbekistonni yaqin 10 yillikda eng rivojlangan mamlakatlar qatoriga olib chiqish. Marhamat. Bu sizning zimmangizda, shuni unutmang do'stim. Bu savolga shunaqa javob bersa bo'ladi. Ba'zi hozir bizni fanlar to'g'risi to'g'rilanib bormoqda, lekin bosqichma-bosqich. Chunki birdan O'zbekistonni 100% internet bilan qamrab olish mumkin, imkoniyat bordir qandaydir ma'noda. Lekin u bilan foydalanish imkoniyati yoki yoshlarni ta'lim jarayoniga kirgazish. Buni sabab bor. Yuqori to'xtalib o'tdim. Sanoat asr mafkurasi, axborot texnologiyalari asr mafkurasi to'qnashuv kelyapti bu joyda. Bu joyda yoshlar 18 yoshgacha oilasida boshqacha qanaqa tarbiya olyapti degan savol berildi. Yaxshi o'qisang, yaxshi oilali ishga kirasan degan tushuncha berilyapti. Oilada. Hozirmi? Hozir, hozir. Chunki mana shu sanoat asrida ulg'aygan insonlar shunaqa fikrlab katta bo'lgan. Chunki ular qancha tajribasi yuqori bo'lsa, shuncha qancha ish yillik staj yuqori bo'lsa, shuncha ko'p oylik olasan deydi. Lekin hozir 40 yoshli odamdan ko'ra 18 yoshli yosh talaba ko'proq maosh olayotgan hayotimda juda ham ko'p misol keltiraman. Bittasi yonimda o'tiribdi, yigitimiz, tatu talabasi. Yana bitta narsani aytaman, ta'lim tizimi to'g'risida. Ta'lim tizimiga misol uchun bitta narsa. Biz oddiy hozirgi barcha oliy ta'lim muassasalarida bo'lgan vaziyatni o'qiganmiz. Lekin 2018-2019 o'quv yilidan TATU'da kredit tizimiga o'tildi. Misol uchun fanlar qisqartirildi qandaydir ma'noda. Masalan, 100% fan desa, o'shani 40% olib tashlandi va mutaxassis fanlarga yo'naltirish fanlar qoldi. Va bitta narsani ayta, kutubxonada rektorimizga shunaqa talab bo'ldi, talabalar tomonidan. Bu institutimiz tarixida bo'lmagan edi. Yakshanba kuni ham kutubxonani ochib beringan talab bo'ldi. Sababi kredit tizimi og'ir, hech kim aralashmaydi, hammasini texnologiya bajaradi. O'qituvchi, o'quvchi orasida devor olib tashlangan va virtual munosabat. Ta'lim tizimi bilan xorijdagi ta'lim savol bo'ldiki, solishtirganda savoldan sal chekkalashdingiz-da. Bitta narsa aytish kerak, bitta farq, asosiy farq chet elda masalan o'zimiz o'sha 10 kun yurgan bo'lsak, talabalar orasida ular bizaga o'xshab kimgadir yuklab qo'yish tushunchasidan voz kechgan va hayot tendensiyasi yuqoriligi sababli men qilishim kerak degan tushunchani bergan. O'sha nano texnologiyani, bulutli texnologiyani, virtual texnologiya hammasini men qilishim degan tushunchani o'zlariga bergan va kompaniya ochaman, masalan Zuckerberg bo'laman deydigan yoshlar juda ham ko'p. Zaten hayotda muammo bo'lsa, doim kimdir aybdor. Albatta, biz kimgadir ayb yuklaymiz. Kimgadir aybdor. Marhamat Tolibjon aka. Xo'p, hozir bu yigitimizning gaplariga qo'shimcha qilib shuni aytmoqchimanki, mana hozir mutaxassislar tomonidan shunaqa fikr ilgari surilgan. Hozirgi axborot texnologiyalari sohasidagi ta'lim oldingi avlod, mana avlodlar to'qnashuvi deyildi. O'shanga xayoliga sig'dira olmaydigan darajada edi. Misol uchun tasavvur qiling, maktabga borganda bola yozishi, chizishi, o'qishi biladi, o'qituvchi bilmaydi. Xuddi hozir axborot texnologiyalik ta'lim shunaqa bo'lgan. Yoshlar o'rganib kelyapti, yoshlar texnologiyaga ko'proq emas, a o'qituvchilar u narsani o'rganib ulgurishmaydi. To'g'ri. Shuning uchun ham chet elda mana savol bo'ldi, nima farq bor? Chet elda ko'proq tajribaga, ko'proq o'zini mustaqil ishlashiga qo'yib berishadi. Ular ta'lim berayotgan paytda fundamental bilimlarni berishadi, qolgan narsalarni turli xil loyihalar bilan, har xil kompaniyalar bilan hamkorlikda tajribalar qilib, shu yerda tajriba orttirishsin deyishadi. Ya'ni mana misol uchun dars o'tgan bilan dasturlash tilini qanchalik tushuntirgan bilan u yaxshi dasturchi bo'lib qolmaydi. Xuddi rassomga qalam bilan yoki shotka bilan ishlatishi, mo'yqalam bilan ishlatishni o'rgatgan bilan rassom bo'lib qolmaydi. Xuddi shunday, mana dasturlash tilini biz qancha o'rgatmaylik, undan yaxshi dastur chiqish uchun albatta tajriba kerak, albatta loyihalarda ishlanish kerak. Shuning uchun mana hozir 4-sanoat revolyutsiyasi deyildi. Nima
o'zgarish bo'lyapman. 3-sanoat revolyutsiyasi, sanoat asri bilan axborot asrini aytib o'tildi. Aytdik-ku, biz eski asrda yashagan ekanmiz. Endi avlodlar shunaqa bo'lib, hozir o'tish. Avlodlar bu tan olish kerak. Yangi avlod boshqacha o'ylaydi. Yangi avlod o'zi jamiyat ham o'zgarib boryapti, ya'ni ishlar ko'proq robotlar tomonidan, kompyuterlar tomonidan amalga oshyapti. Ma'lum bir kasblar 20 yildan keyin chiqib ketadi. Muomala, masalan, uchun hozir yurist kasbi ishda nima edi? Prestijli kasb hisoblansa, 20 yildan keyin hamma yuridik masalalarni sun'iy intellekt o'zi hal qilib, qonuniy yechimini topib beradi. Hozir bu narsalarning yechimlari bor. 5-10 yildan keyin shu narsa bizga ham kirib keladi. Xuddi shunday mana o'zgarishlar bo'lyapti. Demak, bizni ta'limga yondashuv o'zgartirishimiz kerak. Aynan prezidentimiz tomonidan shu 5 ta tashabbus ilgari surilganini ham asosiy sabablardan biri bugungi kunda maktabda kompyuter mana bu tugmasini bossangiz bunaqa bo'ladi deb o'zgar o'rgatgan bilan yaxshi dasturchilar kelajak avlodini tayyorlay olmaymiz deyiladi. Ya'ni ularga boshqacha yondashuv bilan qilishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. Shuning uchun ham mana 3-chi tashabbus haqida bugun ko'rsatuvimiz ekan, 3-chi tashabbus doirasida nima ishlar qilinyapti? Birinchi navbatda respublikani har bitta tumanida alohida raqamli texnologiyalar o'quv markazlari tashkil qilinyapti. Bularni asosiy maqsadi, demak, yoshlarni jalb qilish, u yerda faqat ma'lum bir bilimlarni yodlatish emas. Ularga kompyuterlar yetkazib berish, bazaviy bilimlarni berish va turli xil loyihalar o'zaro hamkorlikda ishlashlariga sharoit yaratib berish asosiy maqsad qilib belgilangan. E'tiboringizni bir nimaga qaratmoqchiman. 30 ta odam yo'q bizda kompyuter texnologiyalari deb. 30% respondentimiz. Faqatgina 14 ta odam bu endi shaharlarda bor joylarda bular javob beryapti. Demak, 50% respondentlarimiz yo'q deyapti. Kompyuter ishlamasa u qanaqa qilib IT texnologiya o'rganadi u? Bu nima bilan bo'ladi? Bu mana shu muammolarga ko'proq to'xtalsak nima deb izohlaysiz buni? Ma'lum bir yillar davomida demak o'sha byudjetda kam ajratilganligi ta'lim tizimiga sabab bo'lib to'planib qolgan va bu narsa bugungi kunda mamlakatimiz rahbari tomonidan ham, Xalq ta'lim vazirligi tomonidan ham, Axborot texnologiya vazirligi tomonidan ham yaxshi tushunilib, dolzarbligi aniq his qilinyapti. Shuning uchun mana aniq dastur ishlab chiqildi. 2019, 2020, 2021 yillar davomida barcha o'sha ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim muassasalari va xalq ta'lim muassasalarini kompyuterlar bilan ta'minlash va uni yuqori tezlikdagi optik tolali internet bilan ulash masalasi bo'yicha aniq reja ishlab chiqilgan. Bugungi kunga qadar mana maktablarni kompyuterlar sinflari bilan ta'minlash masalasiga kelsak, 19 yil oxiriga qadar 76% maktabni kompyuter sinflari bilan ta'minlash rejalashtirilgan va 20 yil yakuniga qadar 100% hamma maktablarni kompyuter sinflari bilan jihozlash rejalashtirilgan. Bu bo'yicha Xalq ta'lim vazirligi tomonidan katta loyiha amalga oshirilyapti. Uni sifati qanday bo'ladi? Mana kompyuter bilan jihozlangan degan hozir hisobotga o'tib ketsak-chi, uncha ko'rsatuv zerikarli bo'lib qoladi. Mutaxassis bo'lish kerak unga dars beradigan. O'zi vazifamiz, muammolar mana yoshlar tomonidan ixtiro, intilishlar qo'llab-quvvatlanyaptimi? Faqat hozir shu davlat tomonlama anaqa qilmoqchi qilish kerak emas nima edi? Masalan, bu yerda bolalar bor, miyasi kuchli juda. Marhamat. Miyasi juda kuchli bolalar bor. Ularga o'ylaydi, nima qilaykin deb. Ularga g'oyasi bor, faqat mablag'i yo'q. Birinchi o'chirdi. Qatta olsam degan ma'lumot, ota-onasiga boradi, ota-onasi bunaqa mablag' bo'lmaydi. Shunda birinchi o'chirdi bankga murojaat qiladi, boshqa qilib ko'radi. Shu bank muassasalari ham endi ma'lumotlarni yomonlashmas, yoki boshqani qilish nima emasmi? Banklarga xat qilganmiz. Shu meni aytmoqchi bo'lganim, banklardan meni savolni aniq qo'ying, kim qaysi bankga murojaat qilgan misol uchun nima bo'lgan o'sha? Masalan, men o'zim tadbirkorman, mana shu IT texnologiya sohasi bo'yicha men bankka bordim, joyim bor edi. Mana joyim endi bank hozir 5-6 banki borganman, lekin anig'im aytmayman. Yo, mayli, endi borganman 5-6 banki. Mana joyim bor edi, Nijoloy bor, mana kadastrim, menga shu kredit beringlar, mana joyim bor desam, sizga deydi, anaqa firma ochganmisiz dedi. Men ochganman dedim. Ochgandan keyin sizga shu qancha olmoqchisiz dedim. Men 100 millionchilik kerak edi dedim. Hozir shotimda 2 million 3 million aylanyapti dedim. Endi boshida bu. Sizga shu yerda deydi, kamida 50 million aylansaki sizga shu pulni beraman. Amanda shotimda 50 million aylansa nimaga kerak? Kredit nima kerak? Kredit nima kerak bormi? Shu narsaga qattiqroq yordamlasiz. Keyin yana bitta masala. Shu narsani faqat peritsleniya narsasini berishyapti. Siz qanaqa masalan, mayli sir bo'lmasa, qanaqa IT texnologiya yaratib, masalan, loyihalar, masalan, O'zbekistonga foydasi bo'lsin. Masalan, mana bu inkubatorga ishlatilinadi. Mana bu chet elliki. Chet elliki bu $400 turadi.
Qaysi inkubator? Mana inkubatorga любой inkubator bo'lsa, istalgan inkubator bo'lsa, yasalgan inkubatorga o'rnatiladi. Bu miyasi. Uni necha gradusda ushlab turishi, namlik bilan qanaqa ushlab turilishi hammasi shu miyaga joylanadi. Bu endi eng atoqli firmalar tomonidan ishlab chiqiladi. Atoqli tomonidan firmalar tomonidan ishlab chiqiladi. Bu biz ishlab chiqqanimiz. Nima farqi bor ekan? Biziki bu tajribadan o'tkizdik. Bu tajribada tuxumlarni ochib chiqdi. 70-80% mana shunaqa tuxumlari ochib chiqdi. Hammasi yaxshi. Endi buni yanada rivojlantiramiz desak, mana shunday bu yerda juda ko'p to'siqlar bor. Bankdan tashqari yana bizda to'siqlar o'zimizda ishlab chiqarishda innovatsiyaga nisbatan tushunchalar qoloq. Do'stimiz aytgandek tushunchalar biroz eskiroq. Tasavvur yo'q. Bunday qilolmaydi deydi-da. Qilolmaydi yoki bo'lmasam biz shu ishni bizga bering desa ishonmaydi masalan qaysidir jihatdan ko'rsatib bersa ham. O'sha innovatsiyaga yangilikka nisbatan noto'g'ri tushunchalarni biz to'g'rilashimiz ommaviy axborot vositalarini rivojlantirishimiz kerak. Masalan endi solishtirdingiz-ku bu chet elniki dedingiz o'zimizda chiqsa demak ishchi joyi va 1 millionga tushadi taxminan 1 millionga. Bu 400 dollar. Bu 400 dollarga tushadi. Qo'shimcha kirib ketmoqchi edim. Demak, bu sizni mana yoshlar intilyapti, innovatsion IT texnologiya yaratyapti, lekin jamiyatda bu na banklar tomonidan, na boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan qo'llanilmayapti degan fikr kelib chiqsa noto'g'ri bo'lib qolmaydimi? Yo'q, ular o'sha narsaga yo'naltirilgan mexanizm ishlab chiqish kerak. Keyin tadbirkorlar bilan fikrini aytsin. Fikr erkinligiga o'rganishimiz kerak. Tadbirkorlar bor-a, O'zbekistonimizdagi tadbirkorlar. Ularda birinchi ishonch hosil qilish uchun ommaviy axborot vositalaridan biz ham shunaqa narsalarni qila olishimizni reklama qilib chiqarish kerak. Ularga chet eldan olib kelgan osonroq ishonchliroq bo'ladi. Ishonchliroq deb oladi shu narsani. Yo'q, o'zimizda bor bu narsa. Masalan, Germaniyada nima qilishar ekan? Bu narsasi hali rivojlanmagan bo'lsa ham chiqarsa, uni sotib olar ekan. Nega? Hozir o'shani topib, daromad olib, uni yanada rivojlantiradi der ekan. Bizda ham mana shu narsani shakllantirish kerak. Vatanparvarlik do'stim. Marhamat. Bu kishi hozir inkubator tushuntirdi. Yana bitta misol keltirmoqchiman. Bu yerda sherigimiz olib kelgan aqlli qo'ng'iroqni biz o'quv markazimizda aqlli qo'ng'iroqni qanday qilib maktablarga joriy qilishda tizimini o'ylab chiqdik biz. Mana bu kishi hozir to'liq ma'lumot bergan chiqadi. Smart qo'ng'iroq deymiz. Aqlli qo'ng'iroqning xususiyati shunaqaki, har bir maktab oladigan bo'lsa, maktabda kirish chiqish qo'ng'iroq vaqtlari, masalan 8:30 da kirish bo'lsa, masalan 45 minutdagi chiqish. Xullas hamma vaqt avtomat kiritilgan bo'ladi. O'sha maktabda to'liq zvonok o'sha vaqtda o'zi chaladi, hech kim unga qo'ng'iroq chalib yoki zvonok knopkani bosish shart emas. Hozir qo'l bilan bosat deb o'ylayapsizmi? Hozir ko'p joylarda shunaqa. Biz o'zimiz qo'l bilan bosadi. Ana endi buni joriy qilishda qanday bo'ladi? Biz chet elda, Xitoyda misol uchun shuni narxini biz yaxshilab surishtirib ko'rdik. O'rtacha 700 ming, 800 ming o'rt oralig'ida o'sha narsa. Biz o'sha narsani o'zimiz qilib ko'radigan bo'lsak, 300 ming, 400 ming oralig'iga tushadi. Imkoniyat darajasiga qarab. 50% darajasiga. Ana endi bu yerda buni tatbiq qilishda asosiy narsani biz davlatdan bankka borib tursam, siz bizga pul bering demasdan, tadbirkorlar bilan o'zaro o'rtada aloqa, integratsiyani rivojlantirishimiz kerak. Hozir. Agar mana shu integratsiyani o'rnatadigan bo'lsak, tadbirkor o'zi bu loyihasi bor bola bilan birlashib, o'zlari tadbirkorlik qilaveradi. Mana shunaqa muhit yaratib berilsa, endi bunga qay darajada ehtiyoj bor, bir talab nima deydi, bir talabgirroq narsani qilish kerakmi, balki bunga qay darajada ehtiyoj bor degan narsa ham bor jamiyatda. Marhamat, endi javob bersin. Juda ko'p yaxshi gap. Hozir Suhrob bitta jiddiy masala ko'tarilyapti. Hozir bir payt Bill Gatesla ham shu garajda boshlagan. Mana shuni gapirmoqchi edim. Endi mana bular boshlayapti ekan. Shuncha narsani bugun olib kelishibdi. O'tgan gal ham aytishdi Quddus aka, bizada g'oyalar ko'p. Lekin hech kim kerakli darajada qo'llab-quvvatlamayapti. Bizni orzularimiz ichimizda so'nib ketyapti deydi. Unda qanaqa programma? Mana javob bersinlar mutaxassis. Marhamat. Marhamat. Hozir Suhrob aka hozir. Hozir faqatgina hamma narsa to'g'ri. Endi misol uchun hamma narsa o'zimizga bog'liq. Shu yerdan ham ko'rib turibmizki, hamma narsa hech qachon jamiyatda yashayotgan odamlar ichida yashayotgan odamda bitta o'ziga bog'liq bo'lmaydi. Bu sizni inson sifatida, oddiy individdan inson sifatida chiqishingizgacha ota-onangizga sabab bo'ladi. Yoningizdagi tanish bilishingiz, qarindosh urug'ingiz, oshna og'ayningiz sizni qo'llab-quvvatlaydigan jamiyatga ham bog'liq bo'ladi. O'sha Bill Gates yoki bo'lmasa Mark Zuckerbergni agar yaxshilab tarixini o'rganib chiqadigan bo'lsangiz, Mark Zuckerberg yotoqxonada Facebook'ni ochganidan keyin uni yoniga tadbirkorlar kelgan. Tadbirkorlar kelib moliyalashtirib uni qilgan. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Hech qachon qarz bir qo'ldan chiqib, biz faqat o'z bu siz men juda ham qo'llab-quvvatlayman. Juda to'g'ri aytdingiz o'zimizdan, lekin bu bilan nima deydi, ongga
aybni faqat o'zingda deb ba'zi bir insonlar shunaqa yoshlarimizni ham nima deydi, aybni o'ziga to'nkib chetga qochganda. Yo'q, endi bu boshqa gapni aytyapti. Yana bitta joyga qarang. Hamma aybni o'zidan qidirish kerak, lekin hamma o'zini qismini bajarish kerak, to'g'ri. Ha, bu yigit tushunadi. O'zini bajarish kerak. Birinchi agar boshiga qaraydigan bo'lsak, o'qishga kirishga mana yomon tarafini qaradik, tangani 2 3 ta taraf borda, bir taraf emas. O'sha quloqchin qiladimi, boshqa qiladimi? Agarda u ish yoqmas bo'lganida-chi? Umuman o'qish xohlamaganda-chi? U ham bir davlatga bir boqimanda bo'lganda. U bola harakat qilyaptimi? Demak, unda juda katta ishtiyoq bor. Biz masalani boshqa tarafidan qaraymiz. Siz noqonuniy o'qishga kirishni oqlab qo'ying. Mayli, yo'q, men uni oqlamoqchi emasman. U bolani harakatini biz uni jinoyat qilgan bo'lsa, tekinga kirsa mayli o'qishga. Ha, huquq buzarlik deb qilmaylikda, unga sharoit yarataylikda o'qishlar sonini ko'paytirish kerak. Mana shunday bolalarni soni ko'payishi kerak. U o'sha boya yaxshi aytdilar, kirishda uni faqat test bironta joyda o'zim rivojlangan davlatda shunaqa bormi, o'rab olib bu yoqdan huquq muhofaza qiluvchi organlar tekshirib birma-bir bir xuddi bir nima o'ta muhim toifalangan obyektga kirayotgandek tekshirib. A bo'lmasa hamma ham yana eskichasiga bunker qiyofadosh quloqchin bo'ladi 100%. To'g'ri gapingiz, lekin Yevropada unda yana qo'p ketadi-ku hamma. Yo, Yevropada shu daraja qilinganki, xohlagan odam kiradi, hech kim unga indamaydi. Pulini to'laydi, o'qiydi. Agar sessiyadan o'ta olmasa puliga kuyadi. 1-2 marta qilgandan keyin boshqa bunaqa narsa bo'lmaydi. Rahmat, endi mutaxassis javob bersin. Marhamat. Bu yerda hozir yoshlar aytdi. Yo, har kimda har xil fikr, shunga ko'nikaylik endi. Aytishdiki, bu yerda hozir mana bank qo'llanilmayapti deyapti. Bank qo'llanmayapti yoki bo'lmasam tadbirkorlarni bir integratsiyalashuv haqida gapirib o'tishdi. Mana shu o'tgan oyning 24-iyul kuni O'zbekistonda birinchi marta IT sohasida texnologik park ochilgan bo'lib, mana shu siz aytgandek moliya jihatdan ham yoki bo'lmasam integratsiya jihatdan ham qo'llab-quvvatlaydigan markaz bo'ladi. Bu yerda bizni mana shu siz kabi o'z ixtirosiga ega, umuman yoki bo'lmasam g'oyasiga ega bo'lgan hattoki yoshlarni inkubatsiya, akseleratsiya, mana shu startup loyihangiz bo'lsa, uni nimadirdi rivojlantirishga yordam beradigan bir maskan ochilgan. Shuni aytib o'tish kerakki, bu umuman bepul, faqatgina siz o'sha IT parkni tanlovdan o'tishingiz kerak. Ya'ni kim siz va siz kabi yoshlar bu yerga o'z loyihasi bilan qatnashgan. O'tgan oyda mana 103 ta loyihadan biz 15 tasini tanlab oldik. Demoqchimanki, bundan tashqari u yerda bizni startup loyihalarimizdan tashqari mana shu aytib o'tishdiki, axborot texnologiyalari hozirgi kunda eng muhim bir jamiyatni qismiga aylanyapti. Bizning yana bir yo'nalishimiz mana shu kakras nima desam ekan, yoshlarni axborot texnologiyalarida o'qitishga ham yo'naltirilgan. Bundan tashqari mana moliya haqida gapirib o'tishdi. Banklardan kreditlar qiyin. Jahon standartlaridan kelib chiqib, biz ham mana shu O'zbekiston axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish fondi yordamida IT park qoshida venture moliyalashtirishni tashkillashtiryapmiz. Mana shu kuz oylariga borib bu o'z yo'liga tushadi va siz kabi yoshlar u yerda o'z loyihalari bilan qatnashib qo'shimcha investitsiyani, o'sha banklardan olgan investitsiyani bizga qaytarish mumkin. Buni yaxshi taraf shundaki, menimcha o'zingiz ham yaxshi bilasiz, investitsiya bu bankdan olganingizda bu kredit bo'lishi mumkin. Lekin venture o'z nomi bilan bu tavakkal. Tavakkal sizga pul. Endi mana shu ikkita loyiha, loyiha qilingan. Endi buni yurgizish uchun akseleratsiya dasturi bor. Aynan siz kabilar uchun. Agar kimda g'oya bo'lsa, bu inkubatsiya dasturi bor. Qarang, shu dastur bo'yicha nechta ish qilingan? Nechta ish qilindi? Qani siz aniq raqamlarni aytib beringchi. Qarang. Aytib bera olmaysiz. 24-iyul kuni bizda ochildi, eshitib turing. Eshitib turing. 24-iyul kuni ochildi. Bizda birinchi marta O'zbekistonda biz qabul qildik. 103 ta loyiha. Undan 15 tasini tanlab oldik. 6 tasi akseleratsiyaga, 9 tasi inkubatsiyaga. Biz ular bilan avgust oyidan boshlab ish boshlaymiz. Endi qarang, bu hozir O'zbekistonimizda 30 milliondan oshiq aholi bor. Umuman olganda Amerikaga qaraydigan bo'lsak, rivojlangan davlatlarga qaraydigan bo'lsak, bunaqa innovatsiyalar haftasiga tinimsiz bo'ladi. Haftasiga 10, 15, 20, 50, 100 lab bo'ladi. A 15 ta bo'ladigan bo'lsa, bu qachon u? Bunda emas, bu yechim qachon qismini, qaysidir qismini yechadi. Biz nima demoqchimiz? Biz tadbirkorlar, O'zbekistonimizdagi butun tadbirkorlar bilan mana shunday innovatsiya bilan shug'ullanadigan yoshlarni birlashtiradigan mexanizm qilishimiz kerak. Bu juda kam qismini egallaydi. Asosiy katta qismi shuncha g'oyalar shu qishloq mahallalarda bir chekkasida bolalar bor. Masalan, biz robota texnika bo'yicha dars beramiz. Masalan, Qashqadaryoda filialimiz bor. O'shalarda qanaqa ijod qilgan bolalar bor, musobaqaga qatnashadi, bunga chiqmoqchi, bunga hech kim qo'llamaydi ular. Biz o'zimiz yonimizda mana shu narsalar bilan shug'ullaning deb hozir qo'limizdan kelgancha yordam beryapmiz. Lekin bu narsaga bizda keyin tushunchalar, men aytganimdek, tadbirkorlarni nimaga pul sarflayapti? Hozir tadbirkorlar nima qiladi?
uchetaj zdaniya qurish kerak, tagini nima deydi? To'yxona qurish kerak. Asosan pulni shunga yo'naltiryapti. Biz ommaviy axborot vositalari bilan siz aytganingizdek tizimli, bir-biriga bog'langan holatda tadbirkorlarni mana shu innovatsiyaga pul tiksang, shunaqa darajada katta daromad ko'ra olasan degan narsaga ishonch hosil qilishimiz kerak, birlashtirishimiz kerak. Ana o'shanda rivojlanadi. Ana o'shanda rivojlanish bo'ladi bizda. Yangilik kiritgan bo'lmasa bular hali qaloq bo'lib 10 etajli magazin bo'lsa ham chet elga mashina olib qo'y, faqat taksi yoki boshqa narsa yoki do'kon och, ana suv sot, mana faqat shunga pul sarflanyapti. Asosiy narsa 10 xil biznes bor, faqat shunga pul tikadi. Chunki aqli yetmaydi. Unga texnologiya yaratirishda tadbirkorlar bir-biriga bog'lash kerak. Izroilga delegatsiya yuborgandan keyin ochilganda shunaqa emasmi? Yo'q, hozir aynan o'sha delegatsiya borgan. Hozir men yoshlarni eshitayapman. Men yana bitta muammo aytmoqchiman. Misol uchun, hozirgi paytda yangilik kiritilyapti. O'sha yangilikka nisbatan e'tibor, nima deydi, qo'llab-quvvatlash, endi moliyaviy demoqchi emasman. Misol uchun, biror bitta o'quvchi yangi narsa ixtiro qildi. To'g'ri. Hozir biz ixtironi, o'sha ixtironi biz o'zimizniki shaxsiy patentlashtirmoqchi bo'lsak, u uchun agar biron bir yaratgan qurilmamiz patent qilishimiz uchun bo'lsa juda kattaroq summa. Misol uchun biz talaba bo'ladigan bo'lsak, biz u pulni to'lashga qurbimiz yetmasligi ham mumkin. Oradan 2 yil, 1 yil, 6 yil har xil sifralari va 3 yilliklari bor misol uchun. To'g'ri? Endi endi yana bitta narsa bor. Bitta narsa bor. 3 yilda shunaqa. Nima ish qiladi? Nima ish qiladi? 3 yilda eskirib qoladi texnologiya. 3 yilda qobiliyat eskirib ketadi. Texnologiyalarning rivojlanmasiga bir muddat sarflanadi. 3 yilgacha bu ma'nan eskirib bo'ladi. Siz aytdingiz-ku hali smart linza. Misol uchun Yaponiyada maktab maktabga emas, bog'chada o'qiydigan bolalarga o'sha firmalar tomonidan boradida mana varaqlar tarqatadi, xullas rasm chizadi ular Yaponiyada bog'cha bolalari. O'sha chizgan bog'cha bolalar chizgan narsani ular yig'ishtirib tashlab yubormaydi musorga. Ol yig'ishtirib olib, o'sha 100 tami, 200 tami, 1000 tami farqi yo'q. O'shalar bittalar orasini ko'rib chiqadi. Yangi loyiha, yangi dizayn, yangi biror innovatsiyani o'sha bog'cha bolalaridan ham o'zlar iqtisodini mana shu joyga patent qiladi, shu narsani chizib bergani uchun. Bizda oddiygina patent yaratyapmiz, mana imkoniyat shunaqa deganimizda ham rivojlanmasligiga bir muncha sabablar aytib o'tsak bo'ladi. 3 yilda iPhone loyihani egasi bor, loyihani hayotga tatbiq qiluvchi komanda bor. Biz o'sha komandani to'g'ri tashkillashtira olmasak, rivojlanish bir muncha sus bo'ladi. O'shaning uchun misol uchun chet el davlatlari, rivojlangan davlatlarni misol qaradigan bo'lsa, Germaniyani oladigan bo'lsa, Germaniyada bitta narsani loyihaga kirgizdimi, birinchisida ish bermadimi, uchinchisida ish bermasdimi, u albatta yettinchisida ish berishini biladi ular. Balkim o'sha 3 yildan keyin litsenziya beraman degan, yo nima dedingiz, patent beraman degan odam u bizaga o'xshagan bu yigit aytdi, eski asr odamidir. Balkim u yerda sizga o'xshagan odam o'tirsa kerakdir. Chunki birdaniga patent berib yuborsam, men nimandir yo'qotib qo'yaman-da. Ko'p sohalarda shu narsa bor, haqiqatan bankka murojaat qilsangiz, bankda u bir oylab kutasiz, uni javobi chiqishini boshqa agar narsaga murojaat qilsangiz, ko'pchiligida ham shunaqa, mana patentda ham demak muammo bor ekan. 3 yil buni tezlashtirilmasa agar tizim qilishga yechim qanaqa bo'ladi deb savol berdingiz, men javobini aytmoqchiman. Misol uchun biz yoshlar yangilik yaratmoqchi bo'layotgan yoshlar, biz bo'ladiganmiz, bir yosh yangilik yaratsak, demak bizga o'sha loyihamizni amalga oshiradigan tadbirkor kerak. Demak, tadbirkor bilan o'rtada aloqa o'rnatayotgan bu masalan reklama agentligi bo'ladimi, davlat tomonidan yordam mana shu tarafdan bo'lishi kerak. Masalan, vazirlik bor-ku mana vazirlik. Hozir biz reklama qilamiz deydigan bo'lsak, oddiy televideniyadan o'zbek qaysi telekanalda misol uchun 10 minutni misol uchun falon pul deydi, 30 million, 40 million deydi. Misol uchun bizga bepul doim kelinglar. Misol uchun endi hozir bo'layotgan narsa haqida biz qancha vaqt oldin harakat qilganmiz bu narsaga. Ana endi tadbirkor biz yaratgan narsani ko'rdimi, o'sha narsani effektini sezdimi, ana endi u baribir chet eldagidek emasligimizni biladi. Demak, bu yerda bizning loyihamizni amalga oshirish uchun yana davlat tadbirkorga qanaqadir imtiyoz berish kerak, что aynan o'zimizni bolalarnikini yo'lga qo'y, mayli boshda ozroq yutqazasan, loyiha ozroq o'xshamaydi, lekin shu joyda ozroq yordam qil deb turib davlat qanaqadir farqi yo'q. Bitta narsa, fokusimizni biz ishlab chiqarishga, innovatsiyaga qaratmasak, fokusimiz va aytayotganda bu akamiz aytayotganday har xil hozir to'yxonalarga anaqa narsalarga qaratadigan bo'lsak, baribir o'sha chetdan linza va aqlli linzalar chetdan kirib keladi. Do'stim, to'y qilib rivojlanib ketganimizda biz dunyoda kosmosga chiqqan bo'lardi. Mana endi bitta muammoda men ijtimoiy tarmoqda bitta men maqola o'qib qoldim, juda achinarli holat. Misol uchun yaqinda Elon Musk Tesla kompaniyasining rahbari, amerikalik milliarder, o'sha kishi yaqinda raketa uchirdi.
Borib qaytadigan. O'sha osmonda oppoq bo'lib har xil manzara hosil bo'ldi. O'shanda yozyapti bitta bloger ijtimoiy tarmoq Telegramda. O'zbekistonda odamlar Elon Musk raketa uchirayotgan bir paytda O'zbekistondagi odamlar qanday tonirovkani yoki bo'lmasam oddiy bir farani tahlil qilyapti deyapti-da, tushunasizmi? Juda achinarli. Elon Musk tonirovkani tushunmaydi deyapti. O'zbeklar esa uni raketaligini bilmaydi deyapti. Ko'p savollar bo'lgan. Razisi juda katta turibdi. Izoh bersin talabalarning savollari. PVT, ya'ni yoshlarga shunaqa maydon yaratib bermaganimiz ham aybimizda bizlar. Belarusiyada aynan mana shu masalani hal qilingan. IT texnologiyasi bo'yicha Belarusiyada juda katta pul aylanadi, juda katta milliard Belarusiyada kichkin mamlakat. Kicham kichkina davlat. Bularda shunday loyiha, shunday kompaniyasi bor ekan, parki высоких технологий degan parki bor ekan. Ular maktablarga hammasiga yuqori texnologiyalar tadbirkorlar bilan birlashgan holatda shunday IT texnologiyalarini olib kirib, ulardan yetishib chiqqan kadrlarni orqasidan shunaqa katta daromad ko'ryapti. Shunday yillar davomida chiqaryapti. Yo'q, bizlar yillar davomida ilm fanga e'tibor ham, texnologiyaga ham e'tibor ham tashkil qilingan part. Yo'q, 14 yil o'tdi. Tushunyapsizmi? Xo'p, biz endi shu yilni boshlaymiz. 14 yil kutamiz demoqchimisiz? Yo'q, endi boshlaymiz. Yo'q, qarang, davr bera olmaydi bu narsa. Yo'q, to'xtanglar, o'rtoqlar. Mana savolga javob bersin, Sohrob. Endi bir nimani tan olaylikda. Belaruslar ixcham, go'zal mamlakat. Belaz degan qudratli mashina ishlab chiqaradi. Dintigidan boshlab bahaybat hammasini da bu millatni aqliy salohiyati. Bor kelganidan balki 3000 kishi bermas bular. Lekin mashina ishlab chiqaryapti, tan olish kerak. Marhamat, javob bering. Mana hozir aytib o'tilgan e'tirozlar o'rinli, bu narsa bor narsa, chunki axborot texnologiyalari sohasidagi har qanday loyiha yuqori riskli loyiha hisoblanadi. Mana chet el tajribasini bolalar o'zi ham bilishadi. O'sha Apple tarixini haqida kinolar yoki hujjat filmdan ko'rgan bo'lsangizlar ham, kredit olish uchun bankma-bank yurishgan. Boshida unaqa loyihalar qilgan. Chunki banklar mana aytilgandek, eski avlod vakillari ularga birinchidan tvrdiy kapital, ya'ni qattiq kapital bo'lishi kerak. Hozir men to'xtanglar-da gapim, oxirigacha gapirsam mayli. Menimcha chet elda odamlar banklarni qidirib yurmaydi. O'sha paytda. Yo'q, men eshitib, xo'p, to'xtab turing, men sizga nima fikrlarni yakunlayapsizlar. Bank tizimi orqali IT loyihalar moliyalashtirish boshqacha bo'lmaydi. Ularda venture finansirovaniy degan narsa bor. Butun o'sha Apple venture ta'minlaganmi? Siz shunday, men shuni aytmoqchiman, men shuni misol keltirganim uchun. Men gapirib turganda siz gapirgan. Marhamat do'stim. O'sha AQShdagi Kremniy dolinada ham juda ham ko'p venture fondlari bor. Koreyani o'zida oladigan bo'lsak ham 600 dan oshiq venture fondlari bor. Aynan shu fondlar tomonidan moliyalashtiriladi. Ular moliyalashtirish prinsipi boshqacharoq, kredit berishdan boshqacharoq. Venture kapitali pul tikadi. 100 ta loyihaga pul tiksa, shundan 10 ta yoki 15 ta loyiha muvaffaqiyatli bo'ladi, 85 ta loyiha muvaffaqiyatsiz chiqadi. Chunki yuqori riskli loyihalar. Lekin o'sha 10 ta 15 ta loyiha hamma qolgan yopib yuboradi. Endi bu narsani bizada qilish uchun birinchi navbatda muhit shakllantirilishi kerak. Mana bu yigitimiz to'g'ri aytdilar, demak, shunaqa kompaniyalarga imtiyoz berilishi kerak. Bu imtiyoz 2018-yilda berilgan. Venture innovatsiya vazirligi eshitdi. Innovatsiya vazirligi tomonidan qaror qilingan, prezident qarori chiqqan, har qanday venture kapitali va venture kapitali asosida amalga oshirilgan har qanday loyihalar soliqlardan to'liq ozod qilingan. 18-yilda chiqqan bu narsa, lekin qiziqish bo'lmayapti, chunki hali tadbirkorlar bunga tayyor emas. Bunaqa risk qilishga tayyor emas. Bizda mana IT park bilan tadbirkorlar tayyor bo'ladi. Mana shu umumiy holatda tizimli yondashsak ommaviy axborot vositalari, men aytayapman, shu narsaga foyda keltiradi. Endi hozir sizda savolingiz bor ekan. Hozir iltimos, O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar vaqti qisqacha. Reklamadan keyin fikringizni davom ettirasiz. Hurmatli ishtirokchilar, vaqtimiz tugab boryapti. Keyin har galgidek biz savol beramiz. Ishtirok eting marhamat. Marhamat, e'lonlar vaqti. Hozir marhamat do'stim. Hozir. Munosib
Marhamat, savolingiz. Hozir aytdiki, hozir hech kim tadbirkorlar qiziqish bildirilmayapti dedingiz, to'g'rimi? Demak, tadbirkorlar balki o'sha narsani bilmayotgandir. Ommaviy axborotda hech kim biror marta ko'rmadim, mana shu qonunni chiqqanligini va o'sha narsa joriy qilinganligini biror marta televizorda ko'rmadim. Agar biz o'sha sohani odam bo'lganimizda biz ko'rishimiz kerak edi, boshqa ko'rmaganda ham. Demak, shunday bo'layaptiki, o'sha qonun chiqdi. O'sha qonun chiqdi, lekin hech qanaqa ish kelgani yo'q. Endi bu yerda tadbirkorlar aybdor emas uni bilmagani uchun. Demak, o'sha qonunni chiqargan odamlar o'shalarni yetishgacha, o'shani eshitishgacha ta'minlanish kerak edi. Sistema bo'lgani yo'q bu yerda. Chiqib qo'y degan yechim degani. Shunaqa bo'ldi. Buni bo'ldi. Shu paytgacha milliy g'oya degan narsa bor. Milliy g'oyamiz obod va ozod vatan, erkin va farovon hayot bo'ldi. Mana endilikda sekin-sekin o'zimiz bilmagan holda har bir inson tadbirkor degan bir milliy g'oya shakllanyapti. Mana shu g'oya haqiqatdan butun xalqni qatlamida shakllansa, bu narsa bo'laveradi. Qancha yil kutishimiz kerak? Hozir aytyapti, innovatsiya vaziri 103 ta bo'ldi, 15 tasini qabul qildim dedi. Nima sababdan? Mana yosh bolalar oddigina qurilma yasashadi, ishlab chiqaraman degan, yo'q, buni Yevropada ishlab chiqargan, nima qilasan dedi. Yana bitta narsa, televideniyadan kelyapti, prezident qarori chiqqan. Nimaga Xitoyda, Yevropada ishlab chiqariladigan narsani analoglarni hammasi Xitoyda bor. Mana yana bir narsa bor edi, mana shunga qarayman. Kanallar bizga reklamaga keladi-da. Keyin mana bu yerda hozir qo'lni tutganda suv chiqaradigan qurilma ko'rsatamiz. Yaqinroq keling, baribir odamlar qiziqyapti. Bu nima o'rtaga keling endi? Nima bu? Aytmoqchiman, mana bu qurilma haqida aytaman. Bu qo'lingiz tutganingizda suv chiqaradi. Qo'lingiz yo'q paytda suv chiqarmaydi. Sensori bor. Sensor bor. Aytmoqchi bo'lganim, men ana shuni televideniya bizga prezident qaror chiqargandan keyin reklamada nima ko'rsatasizlar deganda o'shani ko'rsatmoqchi bo'lgan, kechirasiz, bu oddiy qurilma-ku, bu Yevropada qilingan-ku. Kechirasiz, o'sha Yevropada qilingan bo'lsa, O'zbekistonda yoshgina bola qilyapti, o'shani qo'llash kerak-ku. Yevropada qo'lni nima Yevropada qilinib bo'ldi, endi sen qilmaysan degani emas-ku. To'g'ri. Agar hozir biz patentga qilmasak, yordam beramiz. Analogingiz Yevropada ishlab chiqarilgandan ko'ra o'zimizda ishlab chiqarsa bir 3 barobar, kamida 2 barobar arzon bo'ladimi? Qarang, arzon bo'lishi sababi bizni o'quv markazimiz va akalarimiz bizga sharoit yaratib bergan. Buni qilguncha kim nechta datchiklar kuydirib qo'ysak, o'zlari ko'taradi. Tayyorini chiqarib bersak, 300 ming bo'ladigan bo'lsa, 150 mingga chiqarib beramiz. Lekin televideniyadagilar keladi yoki kimdir keladi. Innovatsiyaga ham olib borsak bor-ku, chet elda qilinmagan, hali O'zbekistonda hech kim o'ylamaganmi? O'zbekiston oddigina 3D printer chet eldan keladi. O'shani yasagandan ko'ra o'shani yangi qurilmalar ishlab chiqarish qulay emasmi? Hozir biz aytsak, 3D printerda zo'r ishlash bilamiz desak, ular aytadi, 3D printer Xitoyda qilingan, sizlar qilmayapsizlar-ku. Tayyor bor. Lekin o'shanda zo'r qurilmani bizlar yasaymiz, chizmasin, biz chizamiz. Yo'q, bir paytlar SSR paytida eng kuchli santexnika SSRniki bo'lgan. Lekin hozir eng zo'r santexnika Xitoyniki bo'lgan. Javob bersinlar endi, bu bular park vakili javob bersin. Hozir bu yerda kimdir gapirishyapti, shu bir chiqdi. Yo'q, bunga faqat xursand bo'lish kerak. Xursandmiz albatta, bolalar bu narsani tushunishganidan xursandmiz albatta. Lekin bir narsani aytib berish kerak, bu yerda Amerika misol keltirilyapti. Har kuni bo'ladi. Keyin bu yerda o'zlari aytib o'tishki, savollarga javob berishyapti. Mana haqiqatan ham bizda tadbirkorlar siz aytganingizdek o'sha bino qurib, tagini sartaroshxona, pul tezroq pul. Shuroq qilishadi. Endi qarang. Amerika nimaga har kuni bo'ladi? Chunki Amerikada o'z aytib o'tganingizdek ularning ongi boshqacha. A biz ham mana boshlaysiz 2005 yil ochib eshitib turing, birovni gapini tinglashni o'rganing, eshitmoqchi do'stim. Aytyapsiz, 2005 yil ochilgan park. Ular tan olish kerak, bizdan oldin bu narsani tanlab yetdi. Biz kech bo'lsa ham keldik, lekin men sizga 10 turlik kuting demayapman. 10 turlik kutmayman, lekin qachondir 1000 qadam yurishdan bir degan qadamdan boshlanadi, to'g'rimi? Endi ikkinchisi, siz aytishingizga qaytsak, 15 ta loyiha tanlab oldi deyapsiz, 103 ta. Biz 103 ta tanlab olishimiz mumkin edi. Lekin bizda ham resurslar cheklangan. Tushunyapsizmi? Resurslar cheklangan, eshitib turing. Biz butunlay hozirgi kunda O'zbekiston axborot texnologiyasi kommunikatsiyalar rivojlantirish vazirligi tomonidan, ya'ni davlat tomonidan biz moliyalashtirilamiz. Davlatni bizdan boshqa, yana boshqa joylar ham bor. Endi ikkinchidan 15 ta loyiha deyapmiz. 15 ta loyihada deyarli hammasi o'sha dunyoda qaytarilgan loyihalar. Ya'ni bittasi misol keltirishim mumkin. Ya'ni kim o'sha patient monitor degan loyiha juda yaxshi. Bu bemorni vaziyatini o'rganadigan, o'sha allaqachon bular chiqqan texnologiyalar, ular qimmat, lekin xuddi shu loyihani o'zbekistonliklar mana shu o'zimizning vatandoshlarimiz qilgan, biz uni qabul qildik rivojlantirishga. Endi sizga savol, mana shu ikkita uchta loyihani aytishdi, birortasini shunaqa sizni
o'sha parkingiz tomonidan qabul qilinishi mumkin. Albatta, qabul qilinishi mumkin. Mana bizni birinchi loyihamiz 24-iyul kuni biz ochilgan bo'lsak, birinchi loyihamiz qabul qildi. Bu qachon qancha oyda 15 tani qancha qilasiz deyapti. Uning srogi bor, chunki boshqalardan loyiha bor. Bular ham qabul qila olasiz. Qabul qila olamiz. Bizni birinchi anaqamiz hozir avgustda boshlansa, noyabr oy yil oxiriga borib biz yana e'lon qilamiz. Bunaqa bu kabi yoshlarimiz faqatgina bo'lish kelibsiz deydi. 100 ta yechim bo'lmaydi. 10 tasi o'tib qolsa ham bu millat uchun g'alaba 90 tasi o'rnini bosadi. Balki to'liq yechim uchun. Balki bu yechim asosiy narsa. Respublika hamma narsani shunga qarab olmaydi. 100 minglab fokus hozir butun respublika iqtisodni shunga ajratsin demayapmiz biz. Demak, hozir siz 10 ta 15 ga imkoniyatimiz yetyapti deyapsiz, to'g'rimi? Demak, 10 ta 15 ga kam deb biz aytyapmizmi? Chunki bizda loyiha ko'p deyapmiz. Endi demak, kammi deb yangi narsa o'rni topish kerak bu yerda. Bizda albatta biz ham bundan cheklanib qolmoqchi emasmiz. Biz vazirlik bilan va boshqalar bilan hamkorlikda bu kabi parklarni filiallarini viloyatlarda ham qilish niyatimiz bor. Hozirgi kunda aynan shu sohada ishlayman. Xuddi sizlarga o'xshab yosh bo'lganman, 2-chi kursimdan boshlab ishlaganman. Tadbirkorlik faoliyatimni boshlash uchun aynan birinchi loyihamni masalan chiqarib, tadbirkorlarga olib borganman. Mana shu loyihamni oling, mana shu loyiha mana shunaqa ish qiladi. Agar shu CRM'ni siz o'zingizni tadbirkorlik faoliyatingizda qo'llasangiz, kuniga buncha million pul, bir oyda mana shuncha million pul tejab qolasiz. Shu loyihamni agar xohlasangiz sherikchilikda ishlatamiz. Buni boshqa tadbirkorlik faoliyatlariga ham joriy qilsak, 20% sizniki, 80% meniki deganman. O'shanda xuddi shu tadbirkor, masalan, birinchisi rad qilgan, ikkinchisi rad qilgan, lekin uchinchisi xuddi shu narsani rivojlantirishimda yordam qilgan. Hozirgi kunda xuddi mana shunaqa yuzlab loyihalarim bor. Yuzlab. Lekin biz hozir men umuman temaga tushunmayapman. Men masalan, sizning mahsulotingiz zo'r ekan, nimaga tadbirkorga o'zingiz olib bormaysiz shu narsani? Tadbirkorga olib bor, mana shunaqa loyiham bor, shuni qo'llaylik, shuni ishlataylik. Hozir masalan kechikib keldim men, to'g'ri? Tadbirkorlar bilan ishlayapmiz. Tadbirkorlar bilan ko'proq ishlang. Hozir kechikib keldim, aynan tadbirkor oldidan kelyapman. Tadbirkor oldidan kelyapman. O'shalardan birortasi misol keltira olasizmi? Aynan bizga qanday foydasi bor? Siz qanday hozir masalan eshitgan bo'lsangiz, SAP degan firmani CRM'lari bor, to'g'rimi? O'zbekistonda mebelni sexlar uchun aynan o'sha paytda sotgan CRM ishlatiladi. Aynan hozir moment hozir kelayotgan joyimda Yevrosoyuzdan 10 ming dollarga masalan kichkina o'yin olgandik, xuddi shuni topshirib kelyapman. Bundan tashqari hozir men London Metropoliten universiteti mana shu haftada bolalarni tekinga o'qitgani uchun 1800 funt pul tashlab berdi. Masalan, sizga o'xshagan odamlar bularga bir bular aytyaptiki, qarang, bu yerda nomutanosiblik nimada? Bularda g'oyalar bor, intilish bor. Chet elliklar mana Amerikada tadbirkorni emas, tadbirkor bo'laman degan niyati bor odam ham u millatni boyligi hisoblanar ekan. Hali boqimanda emas. Endi qani mana shunaqa intiluvchan bolalarimizni 100 ta ishlanmasdan 10 tasi o'tib qolsin, 5 tasi o'tsin. Bular aytyaptiki, bizani uyushtiradigan, mayli ma'naviy jihatdan qo'llaydigan, keyinchalik iqtisodiy jihatdan qo'llaydigan bir tizim mexanizm, yok, tizim yo'q deyapti. Yo'q, bu tizim nimaga kerak? Aynan nimaga kerak? Masalan, qarang, siz hozir xohlayapsiz tadbirkor bilan aynan bizlarga o'xshagan markaz bo'lsa bo'ladimi? Ko'prik xohlayapsiz. Bir narsani tushunaylik. Mana qarang, siz bu narsani tushungansiz, Toshkentga kelib turib, shu yerda o'qiganingizdan keyin tushungansiz bu narsani. O'shanda boshlangansiz. Biz nima demoqchimiz? O'sha yoshidan, maktab yoshidan boshlab mana shunday tadbirkorlar bilan ishlash mumkinligi hozir siz aytdingiz. Endi boshqalar eshitishdi, ko'pchilik biladi. Xuddi shu narsani hammaga tushuntirish kerak. Shu tadbirkorlar shuni orqasidan ko'proq daromad ko'rish mumkinligini. Lekin masalan, o'sha chekkadagi joylar yoki mana shu yerdagi bo'layotgan odamlar shu narsasini qilishini orqasidan daromad kelishi mumkinligini tadbirkorga tushuntirishi hali shakllanmagan bo'lishi mumkin. O'sha narsalarni o'rgatadigan, o'sha narsani bog'laydigan tizimni shakllantirish to'g'risida gap ketyapti. Tushuncha hosil bo'lib qoldi-da, to'xtaydi. Hozir mayli, bitta sal noto'g'ri tushuncha. Agarda o'sha rivojlangan davlatlarni qarasak ham, Apple'ni qaraymizmi, Bill Gates'ni qaraymizmi, o'sha Facebook'ni qaraymizmi, Elon Musk'ni qaraymizmi, ularning birontasiga davlat yordam bermagan. Sal noto'g'ri tushuncha bo'lmasin. Men qaysidir tarafga davlatni tarafini olib, bolalarni tarafida bo'lib, unaqa qilmoqchi emasman. Lekin vijdonni o'rtaga qo'yib gapirsak, hozir faqat davlat idorasiga yopishib olishimiz ham noto'g'ri. Siz to'g'ri aytdingiz. Bu yerda tadbirkorni ongi balkim yetishmayaptir. Lekin boya ukam sal nima deydi, qizishib ketdi, biz qancha kutamiz? Inson ongi bilan bog'liq narsani bir kunda o'zgartirib bo'lmaydi. Mana buni ichiga bir deganda suv quyish mumkin. Odam aqliga bir deganda katta bilim, saviya, biz xalqni birdaniga Amerika qila olmaymiz. Shuni ham hisobga oling. Qachondir boshlash kerak. Endi albatta bular to'g'ri aytdilar.
mingginchi qadamga yetish uchun birinchi qadamlarni tashlash kerak. Venture siyosati o'zini butun dunyoda oqladi, bizda ham oqlaydi. Qaysinidir mana shu 100 tani 3%inimi, 5%ini venture olsin. Yana boshqa sohasini 5-10%ini olsa juda yaxshi. Mana hozir mehmonimizga men so'z beray. Gap man nimadir bir tashvishlantiryaptiki, demak farzandlarimizni, yoshlarni ongi bizaniga qaraganda o'tib ketgan. O'tib ketgan. Tan olishimiz kerak, o'tib ketgan. Lekin hozirgi mavjud amaldagi mexanizm ularni yanada o'zini namoyon etishga imkon bermayapti. Qarang. Yo'q. 4 ta farzandimiz Parijda ya 90 ga yaqinmi yo 85 ta mamlakatning ichida 85. Mana shuni aytib bu nihoyatda katta yutuq. Bular boshida aytdilar-da shuni. Standart bo'yicha 3 yil ketadi. O'sha standartga mana shunday bolalardan olish kerak. Rossiyada o'zlarini vatandoshlarini shunaqa faxr bilan taqdim etdi, Parijda yutganlarini. Hamma axborot dasturlarida ko'rsatdim. Ulardan intervyular oldi. To'g'ri. Ular faxrlanyapti. Bizda manimcha hamma ham mana shuni targ'ibot qilishga ham kuchimiz yetmaydi. Kuchimiz yetmaydi. E'tiboringiz uchun aniq ayting, bu mana mana o'zbek yoshlari nimaga qoldi? 2019-yilda O'zbekiston terma jamoasi kimyo biologiya fanlaridan jami 13 ta medalni qo'lga kiritdi. Chet ellarda. Chet ellarda. Ichida oltin, bronza, kumush. Shundan 9 tasi Toshkent pediatriya tibbiyot akademik litseyini o'quvchilari tomonidan, 4 tasi respublikamiz boshqa akademik litsey va kasb hunar kollejlarining o'quvchilari tomonidan bo'ldi. Mana bularning ichida Karimov Islomjon, Boyirbek, Karimov Islomjon bir turchimni olqishlab qo'yaylik. Boyirbek, Ulug'bek. Qani Ulug'bek? Diyor. Afuza qizim. Mohira Boltaboyeva. Mana shular O'zbekistonimizning terma jamoasi bir necha bora oltin, kumush, bronza medallarni olib kelishdi. Shu yigitlarga, ota-onalarga katta minnatdorchilik bildiramiz. Lekin masala boshqa tomonda aytmoqchi bo'lgan gapim. Rahmat sizlarga. Mana haqiqiy O'zbekistonni faxri sizlar. Haqiqiy bular haligi boya gaplashdik. Eng ilg'or nano texnologiya, IT texnologiya ishlab keldi qo'li bilan shu chet davlatlarda, Parijda boshqa. Parijda yutib kelgan Suhratbek, bulardan foydalanish kerak. Mana endi qaranglar, 2008-yildan boshlab. Rahmat farzandlarim. Omad yor bo'lsin. 2008-yildan boshlab, 2008-yildan boshlab O'zbekiston terma jamoasi kimyo va biologiya fanlaridan jahon va xalqaro olimpiadaga qatnashib keldi. 2013-yildan jahonga qatnashib keldi. Men boshqa narsa aytmoqchiman. Shu yillar davomida shuni aytmoqchiman. Jami shu yillar davomida Toshkent pediatriya akademik litseyining o'quvchilari 58 ta medal tilla, oltin, kumush, bronza. 40 tasini butun respublika o'quvchilari, boshqa litsey kollejlarining o'quvchilari jami 98 ta. Endi savol tug'iladi. 11 yil ichida 98 ta medal 33 million aholiga kam emasmi? 100 ta, 200 ta, 300 ta bo'lishi mumkin emasmidi? Albatta bo'lishi mumkin edi. Shunga men aytmoqchiman, shu mavzuimizdan kelib chiqib, shu IT texnologiyalarni tobora chuqurroq bizani sohalarga ham kimyo, biologiya, именно shu texnika bilan ishlatilgan sohalarga qo'llanilganda, menimcha natija bundan ham samara ko'proq bo'lardi demoqchiman. Laboratoriya bo'lgan. Bitta narsa yigitlar, men Ortiqali aka shu kollej litsey direktori bilan gaplashganimda, u kishi aytdiki, agar bizada dedi, o'sha IT texnologiyaga asoslangan laboratoriyalar bo'lganda, biz mutlaq o'rinni hech kimga bermasdim. Bolalarimiz nazariy jihatdan juda kuchli dedi. Lekin laboratoriyada bular isbotlash kerak. O'sha narsa yo'q. Kam, eskicha. Laboratoriya eskicha. Amaliy ishga kelganda bizani bolalarimiz dovdirab qoladi. Konstruktorlik byurolari qiynaladi. Ozroq qiyinchilik sezadi shunda. Bular yigitlar aytyapti, tadbirkor fikrga qo'shilaman, lekin bitta narsa bor-da, bizda shunaqa nima deydi? Masalan, kim startup tashabbuslari qatnashgan mana shu davradan do'stlarimiz mana do'stlarimiz qatnashgan mana. Kim yutgan? Kim yutgan? O'rtog'imiz yutgan. 40 million so'm yutgan sizlar misol uchun. 40 million so'm yutgan. 40 million so'm beminnat beradi, beminnat. Sizga ko'chaga chiqing, birovdan 10 ming so'rang, 2 kundan keyin 1 kundan keyin so'raydi 10 ming pulni qaytarib berdi. 5 ta odamga beradi endi taxminan. 5 ta, 4 ta o'ringa beradi. 5 ta, 4 ta o'ringa beradi. Masalan, nisbatan bu narsa kam. Masalan, biz masalan o'shani yutganmiz. Nima uchun? O'shanda yuzlab bola bordi. Bular qilayotgan o'sha podxod deymiz-ku, yondashuv. Bu siz masalan nimadir qildim, bu har doim unaqa bo'lmaydi. Har doim masalan siz eng zo'r jurnalist birdan bo'lmaysiz. Masalan 2-3 marta chiqishdan keyin bo'ladi. Masalan birdan efirga chiqib zo'r gapirib ketmagansiz. Bizda ham xuddi shunaqa. Ya'ni 3 yil o'sha startup tashabbuslari qatnashganman misol uchun. 3-chi yil loyiham o'tgan. Birinchisi qabul ham qilinmagan misol uchun. Men aytmoqchimanki, o'shanaqa imkoniyatlarni qidirish kerak. O'shanaqa imkoniyatlar faqatgina hamma yurgan yo'ldan kredit olish bu fikrda boshqa ham qiladi. Sizga bitta e'tirozim bor. Men ko'p mamlakatlarni o'rgan, ayniqsa mana Janubiy Koreya deylik, Amerika deylik,
shu mahsulotlarga narx qo'yadi. O'zini mamlakatiniki qimmatroq, lekin bu Amerikada ishlab chiqarilgan, Janubiy Koreya, Germaniyada deydi. Arzonrog'i boshqa mamlakatda ishlab chiqarilgan, lekin o'sha mamlakatlar shunday fidoiki, birinchi bo'lib qimmat bo'lsa ham o'zinikini oladi. Ya'ni tadbirkorlari ham biror joyda bir ilg'or fikrlovchi bola bo'lsa, shunga pulini tikadi. Ertaga Germaniya birinchi bo'lsin dedi, Janubiy Koreya birinchi. Asal tadbirkorlarda ham nima qildi ozgina yordam qildi. Men nima demoqchiman, qarang. Men mana bu O'zbekiston ham taraqqiy etadi-ku. Shu narsani noto'g'ri tushundingiz, qarang. Shu narsani noto'g'ri tushundingiz. Biz masalan birinchi tadbirkorlik boshlagan. Tadbirkorlar bularga har doim bular men aytdim, fikringizga qo'shilaman deyapman. Faqatgina aytmoqchiman, faqatgina yechim qidirish bu bankdan kredit olish demoqchi emas. Yo'q, yo'q, bir narsani qarang. Bir qismini aytib ketdi. Qarang, men bir narsani aytmoqchiman. Mana biz men ham masalan birinchi devizor degan hozir kompaniya ishlayapti. Bu o'zi bolalarga robotika texnika bo'yicha dars beryapti. O'sha narsani devizorni birinchi biz boshlagan paytimizda juda ko'p joylarga bordik, o'tmadi. 3 yil, 4 yil deganda u innovatsiya vazirligidan pul ajratilindi. Hozir ishlayapti u loyiha. Lekin men bir narsani o'sha paytda tushundim. Hozir men shuncha qiynaldim. Men bu narsalarni tushunyapman, lekin shuncha tadbirkorlar, shunchalar bu narsani agar biz butun O'zbekistonimizga yetkazmasak shu narsani, birlashmasak shu narsalar kerak ekanligini, faqat men o'zim ishimni olib ketaversam, men o'zim chiqib ketaversam, buni hammaga tanitmasak, tadbirkorlar shu narsani birlashtirsang, bundan yaxshigina daromad qilasan deb keltirmasak, bu narsalarni biz hozir shu yerda mana shu munosabatda komandalarni shuni aytmasak bo'lmaydi. Shu jihatdan qarang. Shu g'oyalarimizdan biz mana shu robototexnika bo'yicha o'quv markazlarini tashkil qildik. Baraka. Hozir 2 yil vaqt ketdi bunga. 2 yil davomida juda ko'p qiynaldik. Hozir ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor. Biz o'zimizdagi qiyinchiliklarni sizlar bu to'nkamoqchi emasmiz. Biz ortimizdan kelayotgan yoshlarni biz yo'naltirmoqchimiz. Biz qilgan xatolar emas. Yanada kamroq xato qilib tezroq boringlar. Chunki hozir 5 yil, 10 yilda yangilik qilaman deb harakat qilish kerak emas. Mana masalan, mana bunaqa konstruksiyamiz hozir Farg'ona, Andijon, Namangan, bularda o'sha Qashqadaryolarda shu bo'yicha dars o'tilyapti o'zi. Mana bular bo'yicha robototexnika bo'yicha bolalar IT texnologiyalar bilan shug'ullanyapti. Biz o'quv markazlari bilan hamkorlikda ular bilan shartnoma qilib ishlayapmiz. Bizning iqtisodimiz o'zimizga yetadi. Biz mana bunday loyihalarni bizning shogirdlarimiz qilgan, mana shu bolalarimiz ishlagan loyihalar, biz birlashib komanda bo'lib qilgan loyihalarimizni olib chiqamiz desak, tadbirkorlar ko'pchiligi tushunmaydi, lekin biz hammasiga borib turib yuzlab tadbirkorga har doim borishimiz kerak emas. Biz agar tadbirkorlarni ularni siz aytganingizdek ongini o'zgartirsak, ko'proq fokusimizni shunga qaratsak, ular o'zgarsa, ular keyin mana bunday odamlarni izlashni boshlaydi. Izlashni boshlagandan keyin chekkadagi, eng chekkadagi qishloqdagi bola ham qolmaydi. Yaponiyani aytaman, eng katta innovatsiyaga pul tikadigan, yangilikka pul tikadigan Yaponiya bo'ladi. Dunyoda eng katta kompaniya 6000 ta kompaniya bo'lsa, shundan 3000 tadan oshig'i Yaponiyada joylashgan. Yaponiyada na foydali qazilmasi bor, lekin mana shularning orqasidan ular milliard daromad ko'rishadi. Miyani ishlatadi. Endi qarang, bitta yangilik bo'lib qolsa yoki Afrikada bo'lsin, ular samolyotda o'sha zahot uchib keladi. U foyda bormi, qanchalik katta, ular bilmaydi. Yangilik bormi, uchib keladi ular. Ular tinimsiz izlaydi shu narsani. Yoshlarni orasidan, hammaning orasidan izlaydi. Bizda ham aynan mana shunday izlaydigan muhitni, mana shunday tushunchalarni shakllantirishimiz kerak. Hammada, tadbirkorlarda ham, ota-onalarda ham, hammada shakllantirishimiz kerak bu narsani. Agar biz shakllantirmasak, Sekin desek juda ko'p vaqt yutqazamiz. Mana 1 yil bo'pti. 2017 yilda qabul qilindi dedingiz venture. Venture'da hali siz eshitdingiz, siz mana shu joylarda eshitgansiz. Boshqa odamlardan, tadbirkorlardan so'rang, haqiqatdan bu narsani bilmaydi. Nima uchun bu narsani biz olib chiqmaymiz? Nima uchun buni boom qilib hamma joyga mana venture, mana shundan shuncha daromad ko'rasan, mana shunday sharoitlar bor degan tadbirkorlar bilan biz bog'lashimiz kerak. Biz tadbirkormiz, biz o'zimizni nonimizni o'zimiz ko'rib ketyapmiz. Lekin shuncha g'oyalar, shuncha fikrlar qayerda qolib ketyapti? Biz har yili necha millionlab yutqazyapmiz. Endi bitta statistikani aytaman. Kun.uz'da o'qib oldim. Agar bizdagi butun shu paytgacha ketgan o'zbeklarimiz to'plasa 3 milliondan oshiqib bo'lar ekan. Chetga chiqib ketganlar. Chetga chiqib har biri chet elda eng yuqori lavozimlarda ishlayapti ekan. Agar ularni to'plab bitta davlat qilsa, iqtisodi bo'yicha eng rivojlangan davlatlar qatoridan joy olar ekan. Bizda shuncha yoshlarimiz mana shunday sharoitlarda tadbirkorlar shu narsalarni tushunmaganligi uchun ko'pchiligi ketib qolyapti. Yaqinda bittasini ko'rgandim. Hozir Rossiyada ishlayapti ekan. O'zimizni messenjerimizni qilaylik deb turib, qancha yongan, qancha yugurgan, haqiqatdan messenjerni qilgan, lekin uni qilamiz deb ishlaymiz desa, sharoit,
turli xil to'siqlar yuridik bu juda ko'p to'siqlar. U hozir ketib qolgan. Oddiy misol dronlarga ruxsatsiz uchirish mumkin emas. Endi hozir qarangda Yevropada, Dubayda hamma dronni rivojlantirish bilan ovora, suvni ishlatib, bizni taxlash bilan. Bizni taxlash bilan ovorada. Nima ekan? Xavfsizlik bog'ona. Endi siz aytasiz, tadbirkorlik deyapsiz. Nimaga tadbirkor rivojlanmaydi? Mana juda ham ko'rib turman, sotsial tarmoqlarda kuzatib borarkansiz. 760 ta odamni o'shaning ichida tadbirkorlar, qo'shma korxonalarni ishlaydigan tadbirkorlarni majburiy mehnatga olib chiqishini mana ko'rib turibmiz viloyatlarda. Endi o'shanga ham qachon prezidentimiz aralashsa bular to'xtatadi-da. A unaqa qilgandan keyin tadbirkor qochib ketadi-da. U majburiy mehnatda yursa sizni innovatsiyangizni tushunadimi, aqli yetadimi uni? Yetmaydi-da. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz zavod korxonalarga borgan paytimizda zavod korxonalarga borgan paytimizda uzr so'rayman shuni. Men sizdan uzr so'rayman. Hozir eshitdim-da. Biz ham mana hozir shu gaplaringizni eshitib shuncha o'zgarishlar, shuncha yangiliklar, innovatsiyalar bo'layotganini hozir sizdan bildik-da. Bu qilayotgan ishlarni ozgina reklama qilish kerak, tanishtirish kerak. Hech bo'lmasa televizorda qimmat bo'lsa maktabga borib qilish kerak, kollejga borib qilish kerak, institutga borib qilish kerak. Hech bo'lmasa maktabga borganmiz. Bespilotni tekin reklama yo'lini topish kerak. Maktabga borganmiz, maktabdagi tadbirkor emas, televizorda qimmat bo'ladigan bo'lsa, tadbirkorlarga reklama qilish kerak. Men yana bir narsa aytib bo'ladi. Televizorda qimmat bo'lmaydi. Doim tayyor reklama. Sizlar mahsulot sotmayapsizlar. Shaxsan munosabat ko'rsatuvini boshlovchilari sifatida biz O'zbekiston ilg'or yoshlari uchun kerak bo'lsa maxsus yana bitta sonta faqat sizlar rivojlaninglar bo'ldi. Keyin yana bir narsani aytmoqchiman. Qarang. Marhamat, tadbirkorlarga bordik. Biz tadbirkorlarga borib mana bu narsani o'rnataylik desak, ulardagi tushunchalar ishlayapti-ku deydi. Ye? A bu 90-yildagi narsa bo'lsa, keling bir yangilasak buni olsa oshadi. Yo'q, ishlayapti degan tushuncha bor. U tushunchani biz o'zgartira olmaymiz. Uni o'zgartirish uchun orqada qolib ketaveramiz. Birgalashib harakat qilishimiz kerak. Marhamat, endi bir yana bitta xulosalar, bir takliflar ham bo'lsa, endi nima qilamiz? Akamiz aytdi, bu akamiz aytdiki, shu mana biotexnologiya, umuman kimyo bo'yicha yoki gumanitar fan bo'yicha o'rinlar olib kelishdi deyapti-da. Parijda yana do'stlar. Parijda, xo'p, kecha bizni o'zimizni shogirdlarimiz endi Lego konstruksiyasi bo'yicha Yujniy Koreya, Janubiy Koreyada 8 kishi bo'lib borgan. 20 bitta davlat qatnashgan, 700 ta bola bo'lgan. O'shandan 8 ta bola birinchi o'rinni oldi. Qani kim biladi o'shani? Mana IT sohasi bo'yicha. Mana bolalarimiz aytmoqchi. Kechirasiz, u Lego konstruksiyasi bo'yicha biladi. Lekin Lego konstruksiyasi mikrokontroller bor. Unga dastur yozish bilmaydi. Chunki 8-sinf bola. O'sha dastur yozishni biz o'rgatamiz. Mana men o'zim yosh kattalarga, yosh bolalarga dars beraman. O'sha paytda masalan oddiygina dron deylik, shogirdlarim dron yasayman deb keladi. 12 yoshli bola. Men unga aytaman, O'zbekistonda mumkin emasmi? Eh, deydi. Ha, dronni qo'ying, boshqa mana shuncha masalan nima demoqchi? Biz rivojlantirishimiz uchun televideniya ham yordam beradi. Uni ixtiro qilib bo'lingan, endi uni qo'ying, hozir boshqa mavzuga o'tay. Mana qaramadi, endi hozir bitta o'sha masala. Xo'p do'stim, sizga savol. Hoz to'xtang. Savol. O'sha bolalar tadbirkorlarda qiziqish tushunchasini uyg'otish kerak. O'shani siz uyg'otishingiz kerak. Yo'q, biz uyg'ota olmaymiz. Yo'q, domla, siz bu yerda sizga qo'shilgan biz ommaviy axborot vositalari boya aytganday, siz qiling, tomoshabin o'tib o'tirmasdan hamma ko'pchilikda hammamiz shu muhitni yaratishimiz kerak. Xuddi sizga innovatsion texnologiya bularni bir o'zi qanday yaratadi? Oxirgi 2 yilda o'zini rivojlanishga boshladi. Bitta oddiy, eng oddiy misollar aytaman, balkim kulgilidir. Oldin ham bo'lgan, misol uchun robotlar bilan traktorlar boshlash, lekin qo'lda terilishga majbur edi odamlar. Lekin prezidentimizning tashabbusi bilan mana klasterlar qilindi, boshqalar qilindi, ana endi innovatsion texnologiyalarga haqiqiy talab uyg'onyapti. Xalq, davlat haqiqatdan endilikda innovatsion texnologiyaga qiziqish bildiryapti. Kelajagingizlar porloq. Xudo xolasa, Janubiy Koreya emas, boshqa davlatlardan ham birinchi o'rinni olasizlar. Marhamat. Bolalar ham so'z so'rayapti. Marhamat. Xitoy davlati hozir o'sha texnika bo'yicha, innovatsion texnikalar bo'yicha birinchi o'rinda turadi deyarli. Bunga sabab nima? Bunga sabab Xitoy davlati tepadagilar aytgan, kim nima ishlab chiqarsa ishlab chiqaraversin. Patent ham olmasa, hozir Xitoy xalqi juda milliardlab aholisi ko'p. To'g'ri. O'zi xohlagan narsani ishlab chiqarar, xohlagan narsani sotadi. Unga davlat unga qarshilik ham qilmaydi, boshqa ham qilmaydi. Davlat qo'llab-quvvatlaydi. Birinchidan, hozir bu innovatsion texnologiyalarni qo'llashda asosan maktablardan boshlashimiz kerak. Chunki qishloq joy, chet joylarda iqtidorli bolalar ko'p. Beshta tashabbusning mohiyati nima aslida? Shu narsa maktablardan boshlash kerak deyapsiz. Qarang, 80 ta respondentimiz
kompyuter texnologiyalari yo'q deyapti. Kompyuter yo'q. A 46 ya'ni yarmi aytyapti-ki bor deyapti. O'shanga qanaqa zamonaviy laboratoriya, axborot texnologiyalari ishlamasi maktabda boshlaymiz. Asosan oliy o'quv yurtlarida o'shaning bo'limlarini tuzib, o'qituvchilarni chiqarib maktablarga yuborish kerak. Mehnat darslarining o'rniga o'sha mexatronika yo'nalishini qo'ysib, oddiy qishloq bolasiga bitta mashinani pultda yurgizib yuborsangiz ham qiziqda unga. Yoki asosan vaqtlarini o'shanga sarflaydi. Undan tashqari shartnoma tuzib, sizlarnikiga o'xshagan tashkilotlar bilan. O'shani aytmoqchiman. O'shani aytmoqchiman. Mehnat darsini mana sizlar o'rgatishingiz kerak. Biz u qachon markazlar bilan birgalikda o'quv markazlarini ko'paytirish kerak, mexatronika yo'nalishi bilan shug'ullanadi degan. O'quv markazlarini ko'paytirib, maktablar bilan shartnoma qilish kerak. Albatta, o'sha tugaraklar o'tish kerak. O'shanda qishloq bolalari ko'chada bekorga vaqtini ajratasiz. Sizning gapingiz ayni haqiqat. Maktab bolalar oldin bizga borganda texnika, mashinacha yasash, yurg'izish ular uchun mo'jiza. Juda qiziq edi-da, o'sha shartnoma qilib o'quv markazlarini kuchaytirish. O'quv yurtidan o'qituvchi kelib, maktabda mehnat dars qilishini kutib o'tira olmaymiz. Boy ukam to'g'ri aytdi, qachongacha kutamiz deb. O'shaning uchun men ham aytdim, shu aynan mana shunday tashkilotlar bilan tender yoki tanlov asosida davlat xaridlari to'g'risida qonunga asosan xizmatlarni bularga yuklab, maktablar bilan shartnoma tuzib, bular mehnat darsi bo'lsin. Rahmat. Kerak emas u boshqa darslar. Ayni shu vaqtimiz yakunlanadi. Ayni shu masalada aytmoqchi edim. Toshkent davlat texnika universiteti elektronika avtomatika fakulteti 2-kurs magistrat talabasiman. O'sha innovatsion texnologiyalarni maktabdan boshlashimiz kerak, o'sha taklifni bildirmoqchi edim. Misol uchun, uchinchi tashabbus shuni talab qilyapti do'stlar. Eng yaxshi g'oyalar maktablarda bo'ladi. Men o'zim ta'lim sohasida xabarim bor, o'sha sohada ishlayman. Maktablarda yosh bola juda ko'p iqtidorli bolalar mavjud. Bizlar mana bu hozir asosan talabalardan tashkil topgan UIT firmasi tomonidan o'quv kurslari tashkil qilingan. O'sha kurslar doirasida maktablarga borib dars o'tganman. O'tdi ko'rganmanki, bola juda yaxshi, juda iqtidorli bolalar bu. Maktabda sharoit bormi? Qanaqa? Sharoit yaratib berishadi. Direktorlar bilan gaplashib, shunaqa g'oyamiz borsa, ayrim direktorlar tushunadi, ayrimlar tushunmaydi. O'sha narsa aytmoqchi edim. Xalq ta'lim vazirligimi yoki innovatsion rivojlanish vazirligimi o'sha narsani sharoit dokumentalni qilib hal qilib berishsa, bizning firmamiz bemalol kadrlar bilan ta'minlash imkoniyatiga ega. Ya'ni demoqchiman, o'sha innovatsion darslarni o'tishga, texnika to'garaklarini tashkil etishga bizni imkoniyatimiz bor. Agar ta'lim vazirligi, xalq ta'lim vazirligi yoki innovatsion rivojlanish vazirligi o'sha taklifimizni qo'llab-quvvatlasa. Hozir texnologiyalar universiteti bilan hamkorlikda 300 dan ortiq bolalarni o'qitdik shu yozda. Bepul. Masalan, kurslar tashkil qilib berdik, bolalarga har xil darslar tashkil qilib berdik. Bunda masalan, hozir hech qanaqa to'siq bo'lgani yo'q bizaga. Yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Hozirgi kunda ota-onalarda bizda noto'g'ri tushuncha bor. Bir xil ota-onalar farzandini olib kelyapti-da, masalan, yo bolam kamtirchi bo'lmaydi, yo bolam olib ketib qo'yapti. Yurist bo'ladi. Yurist bo'ladi, yo harbiy bo'ladi deb olib ketib qolyapti ota-onalar. Shu qachonlarga shuni tushuntirsangiz, anaqa robot texnikalarga o'tadi. Ko'proq ommaviy axborot vositalari bilan birga ishlab, aynan hozir innovatsiya yaratayotgan bolalarni ko'rsatib, ko'proq yoritib borib, shularga ko'proq imkoniyat yaratishimiz kerak. Endi do'stim, yuristlikka intilishda ham o'tmishda har xil namunalari bo'lganda, hammasi yaxshi moliyachi. Endi mana hozir aytayapsiz, 30-yilda o'shalarni robotlar funksiyasiga o'tadimi? Yuristlar va sun'iy intellekt bemalol yurikda qiladi. Shu statistikani aytib o'tmoqchiman. 2000 McKinsey kompaniyasi ma'lumotlarni hammasini tekshirib, McKinsey kompaniyasi o'rganib chiqdi va 2050-yilga borib dunyoning 80% ishini qora mehnatidan tortib, hammasini robotlar bajaradi. Odamlar nima qiladi? Robotlar bajaradi. Bu yerda kim qaysi davlat intellekt bo'yicha rivojlanib ustun bo'lsa, o'sha davlat oldinga ketadi. Qolgani qora bu texnologiyani to'xtatib bo'lmaydi. Bu rivojlanishda davom etaveradi. Bizda demak o'ylab ko'rishimiz kerak. Demak, hozirdan shunaqa harakat qilishimiz kerak, cho'zmasdan. Bor fokusimizni shu innovatsiya texnologiyaga qaratishimiz kerak. Ana o'shanda biz o'sha darajaga chiqqanda bemalol rahmat, endi bir nechta daqiqa vaqtimiz qoldi. Tolgarga bir xulosalarga o'tib kerak, hammasi kerak. Bronga muammolar ostirobaga. Bu aytilgan muammolar yechimi qanday bo'ladi? Talabalardan ham muammo taklif qilamiz. Mana mutasaddi vazirlik. Vazirlik idoralari hali bu mavzuga aytdik-ku, kerak bo'lsa har hafta qaytamiz. Bitta taklifni aytsam bo'ladimi? Konstruktorlik byurolari bizning O'zbekistonimizda yetishmaydi, deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Juda kam. Bolalar g'oyalarini mana bunaqa yangilik qilmoqchi. Kechirasiz. Bu yangilik qilish uchun alohida laboratoriya kerak uning uchun. Qayerda qiladi buni?
konstruktorlik byurolari yo'q. Birorta mexanikani zo'r qilamiz desa faqat tadbirkorlar bir joyiga borib qilib bo'lmaydi bu narsalar. O'shaning uchun alohida men nima demoqchiman? Tadbirkorlar hammasi birlashib shunaqa joylarga pul tiksa, qursak shunaqa katta-katta zdaniyalarni, binolarni laboratoriya bilan texnoparkka o'xshagan. Texnoparkka o'xshaganlar ko'paytirish kerak uni, yuzlab qilish kerak. Marhamat, sizlar bittagina yetishmaydi. Rahmat, qisqa bo'lsin. Bularda hozir shoshmaytirman, bolalardan so'rang. Sankt-Peterburgda o'sha xalqaro olimpiadalarga borganimda, har xil institutlarga borsangiz, ustidan tashqi ko'rinishidan juda ham eski, lekin ichiga laboratoriyalarga kirsangiz 22-asr kelajagi. Ya, ular tarixiy binolar eski emas, tarixiy bino. Ustiga tashqi tashqiga zeb berilmagan. O'zbekistonda o'shani tadbiq qilishchilarni so'rardim. O'zbekistonda remont qilish deysa, ichiga laboratoriyaga e'tibor berishmaydi, ustki fasadni chiroyli qo'yishadi. Ko'pchilik biz olimpiadaga institutlarda tayinlandik, borsak tashqarisi chiroyli, ichkarida lekin ahvol achinarli. Tashqariga mos kelmaydi. O'shani taraflarini ham bitta ko'rib chiqishsa zo'r bo'ladi. Yana shu medalistlardan qanaqa takliflar? Bormi yana takliflar? Marhamat, Zoltor joyga mana shu ulamiz. Marhamat. Vazirlik vakiliga so'z beraylik. Hamma takliflar o'rinli bo'ldi. E'tirozlar ham o'rinli bo'ldi, chunki muammolar yetarli. Ta'lim sohasida ham, o'sha loyihalarni qo'llab-quvvatlash sohasida ham ishlar boshlangan. Mana venture finansirovaniy yoki qo'llab-quvvatlash masalasida Texnopark birinchi loyiha, birinchi bu yo'nalishdagi yirik loyiha Hindistonni Texnoparklar assotsiatsiyasi bilan birgalikda amalga oshirilgan. Hindistondagi tajriba bu yerda qo'llanilyapti. Bosqichma bosqich o'sha nafaqat ichki resurslar bilan venture moliyalashtirish jarayoni qo'yiladi, balki xorijdan ham o'sha kerak bo'lsa Hindiston yoki boshqa rivojlangan davlatlardan ham venture moliyalashtirish bo'yicha kapitalni jalb qilish bo'yicha harakatlar bor. Endi hoz do'stim, ishlay. Keyingi masala ta'lim masalasiga keladigan bo'lsak, mana to'garaklar to'g'risida aytib o'tildi. Xalq ta'lim vazirligi bilan o'sha dastur qabul qilindi 2020-yilda. Ularda Xalq ta'lim vazirligi tomonidan IT Nation degan loyiha ishlab chiqilyapti. Ya'ni informatika darslarini tubdan o'zgartirish. Ya'ni hozir o'sha QBasic, Pascal o'tilayotgan bo'lsa, eski texnologiyalar bo'yicha hozir umuman yangicha, birinchidan kompyuter xonalarini tashkil qilish, ikkinchidan ularga optik tolali yuqori tezlikda internet ulash va uchinchidan shu xonalarda sifatli kontent, ya'ni sifatli ta'lim to'garaklarini tashkil qilish bo'yicha dastur ishlab chiqilgan. 20-yil oxirigacha, demak 100% maktabda kompyuterlar bilan ta'minlanganlik, internetga ulanish va o'sha yerda har bittasida bittadan kamida to'garak, qaysidadir dasturlash bo'yicha, qaysidadir grafika bo'yicha, qaysidadir robototexnika bo'yicha o'sha jihozlanganlik darajasidan, o'qituvchilar bilan ta'minlanganlik darajasidan kelib chiqib shu to'garakni tashkil qilish rejalashtiring. Endi bu yerda ham ma'lum bir muammolar bor. O'sha aynan o'qituvchilar bo'yicha o'qituvchilarimiz kadr masalasi bizaga aynan mana shu yoshlarga o'xshagan yoshlar kerak bo'ladi. Bular bilan hamkorlikda bu narsani qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki hozirgi mavjud informatika fani o'qituvchilari bu qisqa muddat ichida bunaqa texnologiyalarni o'zlashtirib, ularni berishga hali tayyor emas. Albatta bular bilan hamkorlikda ishlanadi. Mancha mana ko'rsatuvdan keyin bolalar bilan bir hamkorlik qilinsa, yo'q, taklif albatta hamkorlik yo'lga qo'yildi. Qabul qilingan, to'g'ri, prezidentimiz tomonidan bu tashabbuslar amalga oshirilyapti, lekin bular ko'pchiligi qog'ozda qolib ketmayaptimi? Amalda nimalar bo'lyapti? Masalan, aytmoqchi bo'lsam, aytyaptilar-ku amalda qilinayotgan ishlarni. O'sha yilgacha bo'ladi deyapsizda. Agar shunga biz harakat qilyapmiz, 19-mart kuni prezident tomonidan 5 ta tashabbus e'lon qilingan bo'lsa, 3-chi tashabbus 4 oy vaqt o'tgan bo'lsa, 12 ta markaz ishga tushdi. Toshkent viloyatida bo'yicha kam emasmi? Toshkent viloyatida 3 ta Toshkent shahrida tushdi. Endi qadam boshlandi. Farg'ona, Sirdaryo, Surxondaryo shunaqa joylarda tuman markazlarida yoki shahar qaysidir tumanlarda bu narsa ishga tushdi. Qisqa muddat uchun yomon natija emas. Aynan 4 oyda ko'rsatilgan natija 30 yilda ko'rsatilmagan bunaqa. Shuni ham hisobga olish kerak. Endi faqat bizni tanqid qilsagan bo'lmaydi. Albatta shunchalik rivojlanadi. Menga taklif bor edi-da. Ayting taklifni. Bunga taklif bor edi. Boya maktablardan boshlash kerak deb aytdik. To'g'ri. Janubiy Koreyada bizda domlalari diplom ishi qiladigan ishlarni Janubiy Koreyada maktab o'quvchilari qilar ekan shu narsani. Yo, endi aytyapsiz, bu qoniqtirmaydi deb. Endi buni ko'rib turibsiz-ku, Janubiy Koreyada vaziyatdan kelib chiqib, shularni biz ham boshlasak yetmaydi, yordam beringlar deb aytib turibdilar-ku. Bular tanib turibsizlar. To'g'ri. Haqiqatan bu narsa bor sizlarga. E'tiroz bildirmoqchi emasman. Biz ham shu narsalarni boshlaylik demoqchiman. Mana endi qadamlar boshlandi. Amaliyotga e'tibor qarataylik demoqchiman. Yo, boya aytishdik-ku, shu paytgacha internetga qarshi kurashib keldik. Endi bilsak, bu
کانی فایده مرحمت من آزر بیارده ایت بود چیتا ایتی لابراتوریلر مومن تدقیقات باشده چون بزگی بر انفراستورتوری چی میده امکان کرده میخانیزم کرده ده من شو ایتی پارک rejasi mana shu axborot texnologiyalari vazirligi tomonidan buni nafaqat Toshkent shahrida balki buni viloyatlarda ham markazlarni ochish. Bundan tashqari bu yerda faqatgina startaplar yoki bo'lmasam IT akademiya emas, IT laboratoriyalarini o'sha VR eng zamonaviy IT laboratoriyalarini ham jihozlash ko'zda tutilgan. Bundan tashqari IT park Xudo xolasa ko'payadimi shu IT parklar? Ko'payadi. Bu boshlanish faqat Toshkent shahrida bu kak pilot uslubida bo'ldi. Bu kelajakda butun viloyatlarda ham tashkillashtirish rejalashtirilgan. Bundan tashqari men tadbirkorlarni fikrini o'zgartirish deyshyapti. Bizda nafaqat bu startaplarimiz yoki bo'lmasam o'sha bizga kelgan yoshlar ularni ideyasi biz ishlab ularni chiqarib yubormaymiz. Ularni o'sha 3 oy davomida kerak bo'lsa prodvijeniyasi deydi, o'sha promotion bilan shug'ullanamiz. O'sha o'zimizning saytimizda, ijtimoiy sohalarimizda ularni ijtimoiy sohalarda ularni reklama qilib boramiz. Va bu orqali o'sha aynan mana shu O'zbekiston aholi tadbirkorlarini ongini o'zgartirishga, ularni IT parkga madarada jalb qilib, mana shu yangi IT sektorga ularni bog'lashga va bular aytib o'tganda o'sha to'yxona yoki masalan magazin qurish emas, IT sohasiga pul o'rganar edi bir yangi texnologiyalar kiritishga jalb qilish niyatimiz bor. Rahmat. Do'stim, yakunlanyapti sizni. Bu ko'p gapirdingiz, ko'proq siz gapirdingiz, taklifingiz ko'p boshingizda o'tkazasiz. A real taklif. Real taklif o'sha katta-katta tadbirkor davlat tomonidan qurilgani ham yaxshi, lekin u davomiy rivojlanish uchun bu sekinroq bo'ladi. Agar tadbirkorlar bilan birlashtiradigan bo'lsa, o'shanaqa tadbirkorlar quriladigan bo'lsa, ular yanada tezroq rivojlanadi. Rahmat. Ishontirish uchun shunaqa marhamat, tizimni shakllantirishimiz kerak, konstruktorlik. Marhamat. Sol uchun endi hozir. Taklif, qisqagina taklif bor. Mana aytmoqchi bo'lganim nima? Oddiy, masalan, ishlangan g'oya, to'g'rimi? Shuni o'zimizda tatbiq etaylik. Misol uchun mana bu narsani o'zi gapirib o'tdi, bu narsa to'g'ri, o'zi kichkina ko'rinishi mumkin. Shuni maktabga qo'yib qo'yaylik. Nima? Zato innovatsiya. Zato shu narsa nima kirib kelyapti maktabga. Misol uchun o'qituvchini vaqt tejalyapti, misol uchun o'qituvchi o'tirmayapti. Oddiy ta'lim sifati oshyapti. Birinchi hozir ko'rsatuvimiz boshi ta'limdan boshlanadi. To'g'ri. Oxirini ham ta'lim bilan yakunlanadi degan deb gapirsak agar mana shu narsa ta'limni sifatini oshirishga yordam beradi. To'g'ri. Misol uchun nega aniq vaqt bilan ishlaydi? Keyin soatga qarab o'tirmaydi, qachon chiqish bo'larkan, qachon kirish bo'larkan debdi misol uchun. Shu narsani shunday qo'yamiz, innovatsiya kirib keldi degan bir ma'no uyg'onadi. Rahmat. Endi ogohlantirilyapti, uzr so'rayman. Birinchidan bu mavzuga doim qaytamiz. Mana shu har qanday targ'ibot minbari, mana munosabat O'zbekiston iqtidorli yoshlarini axborot texnologiya vazirligini IT park tashkilotini deymizmi, hammasini minbari munosabat. Bizada hech qanaqa sizlardan bir reklamachi sifatida biron nima narsa talab qilmaymiz. Eng muhimi bizani xursand qilgan narsa har qanday o'zgarish inson uyg'ongandan keyin tafakkurdagi o'zgarishdan boshlanib, bugungi muhit haqiqatda O'zbekistonda bir yoshlar uyg'onganligini va yoshlar kelajakka intilayotganligini yorqin dalolati, men o'ylayman. Butun biz bularni faqat nurani siz ham yoshsiz, bizga qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Chunki kelajak, siz aytdingiz-ku, 50 yildan keyin kimni qo'lida IT texnologiyalar bo'lsa, o'shalar farovon yashaydi va dunyoga xo'jayin bo'ladi. Iste'molchilar esa ularga qora mehnat ham qolmas ekanda, shuni biz juda ham chuqur anglashimiz kerak. Demak, bu mavzuga har galgidek an'anamiz, gapimiz bor. Biz lekin amalda qaytamiz. Mana bugun biz suhbatimiz prezidentimizning 3-chi tashabbusi bu millatni kelajagi uchun hayot mamot masalasi ekanligini yana bir bor isbot qildi. Endi so'rovnomamizga bir e'tibor qiladigan bo'lsak, 126-dagi 71-ta endi bu qariyb bir 50%lik natijadan ko'rsatib turibdi. Ko'rsatuv davomida to'xtaldik. Endi bu muammoni qandayligini ko'rsatib berdi. Endi prezidentimiz joylarga, xorijiy mamlakatlarga tashriflari davomida Xitoyda bo'ldilar, Huawei, Birlashgan Arab Amirliklari, Belarusiyada ko'proq mana shu texnologiyalar masalasiga e'tibor qilyaptilar. Bu 3-chi tashabbus zamirida aynan shu narsa yotibdi, o'ylaymizki, mana yoshlarni ko'rdik, fikrlarini ko'rdik. Hali mamlakatimizda bu yoshlardan ham kuchliroq yoshlar bor albatta. Xudo xolasa bu yo'nalishdagi ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Bu yoshlarni o'ylaymizki, mana vazirlik bilan hamkorlikda muammolarni birgalikda yechib, bu bo'yicha rivojlanishga erishiladi. Hurmatli teletomoshabinlar, savol, taklif, mulohazalaringizni kutib qolamiz.